Bütünlerle koşul balışı aradı. Assalamu alaikum, ismim Muzaffer Abduvahobov. Accelerate Business Consulting kampanyasında işleyemem. Accelerate Business Consulting kampanyası SAP kampanyasının partneri hesaplanan Özbekistan'da. Hop, biz avtomatizasyon bilan şugullanamız. Kimdir avtomatizasyon hakkında bize haber var mı? Kul kütüralı İslam mı? Yaxşı. Hop. ERP hakkında kim eşitken? ERP. Kütü bir olasın mı? Kirishdan to chiqishgacha. Hamma deydi. Bizniki qo'shimcha qila olasiz. Shu butun korxonada hamma protseslarini avtomatizatsiya qilib, o'sha kompyuterga solgan tizim bo'ladi. Da, yaqinlashtirdilar, endi o'zi to'liroq tushuntirib berishga harakat qilaman batafsil. Qisman ta'rifi to'g'ri. Bugun imini xalqaro va O'zbekiston bozorida avtomatizatsiya mavzusini yoritib beraman qo'limdan kelgancha va prezentatsiyam shunday qilib tayyorladimki, mana IT bozoriga sal boshqacharoq rakursdan nazar solishga harakat qilamiz. Ya'ni mobil, veb texnologiyalar yoki e-commerce platformalar emas, именно korxonani raqamlashtirish mavzusida qisman informatsiya beraman. Mana mobil priloženiya qiladiganlar bormi? PHP mi, Android mi, iOS mi, veb qiladiganlar bormi oringlarda? Kimdir shug'ul yoki o'qiyotganlar? Shu bor ekan. Mana o'yin qilamiz, bu ko'proq yoshlar yoki dam olish vaqtida ishlatadiganlar uchun, veb-saytlar qaysi kompaniyalar uchun, lekin boylarning programmasi ham bor-da. Boylarning programmasi shu ERP tizimlar, qisqa qilib aytganda. ERP mana Enterprise Resource Planning degani, ya'ni korxonani resurslarini rejalashtirish. Resurs bu nima? Bu pul, bu ish kuchi, bu bo'lishi mumkin xomashyo, bu bo'lishi mumkin dastgohni mощность, ya'ni qanday kuchi, quvvati deymiz. Bu bo'lishi mumkin Microsoft SQL bilan SAP HANA DTB, ya'ni HANA o'zini in-memory database. Undan tashqari mana arxitekturasi. Mobil priloženiya bormi? Bor, tayyor. Web application, web tem ishlaradi. Desktop tem ishlaradi. Boshqa tizimlar bilan connect qilsangiz bo'ladi. Alohida integration frameworklar bor. Hozir finansis kelsa qanday tushuntirsam ki, mana balshay shtolki degan tushuncha bor, bilasizlar. 4 ta Pricewaterhouse, KPMG, Deloitte, Ernst & Young degan katta kompaniyalar bor. Kompaniyangizni audit qiladi. Hali misolni yana qaytaraman. Siz Dubaydan kompaniya sotib olmoqchisiz, uni necha pul foyda zarar qilayotgan bilmoqchi bo'lsangiz, shuni 4 tasini yollaysiz, u sizga akangiz misol uchun sastatib borib audit qilib berdi. Audit qilib berishi, ya'ni kompaniya necha pul turibdi, shuni audit qilib berishi bir deylik 200 ming so'm turadi. Endi agar u kompaniya sotib olmoqchi bo'lgan kompaniyangiz Oracle mi, SAP mi, Auditorium tizimi qo'yib bo'lgan bo'lsa 50 mingga qilib beradi. Chunki u hamma Excel'lar titib, balansini necha pul turibdi bu kompaniya, qancha foyda zarar qilyapti, o'zi sotib olsa bo'ladimi, bir 7 ta, 8 ta, 10 tacha pokazatel bor. Kompaniya sog'lom, nosog'lomligini bildiradi. Shuni yig'ish uchun agar har xil tizimda bo'lsa, vaqt ko'p ketadi, ko'p pul so'raydi. Agar Auditorium tizimi bo'lsa, muammo yo'q, tez ishini hal qilib chiqadi. Lekin ne audiorumi sistemi qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, ular oladi va tekshirmaydi. Misol uchun Excelda bir o'zingiz ERP qilib qo'ygansiz yoki bir hali nomi chiqmagan, O'zbekistonda endi chiqqan bitta sistema qo'yib qo'ygansizda, u keladi, olib tashlaydi. Buni tan olmayman deydi. Uni chunki u yerda talablari bor audiorumi sistema. Audiorumi audit so'zidan olingan. Bir qiziqib o'qib ko'rasizlar. Xo'p, mana Business One qaysi davlatlarda ishlaydi? Endi qisman bu O'zbekiston ham buni ichida. Xo'p, mana qaranglar, jarayonni gapirdik-ku. Jarayonni avval chaqirib, keyin raqamlashtirish kerak dedik. Jarayonlar o'zi chizilgan jarayonlar bor SAPda, kichkinasida. Xuddi shunday sizlar ham programma qilayotgan paytingizlarda insonlarga oson bo'lish uchun mana yangi kelgan xodim nima qilishni bilmaydi. Sen misol uchun pul qabul qilishing kerak, incoming payment, sen kassirsan. Lekin u nima ishdan keyin uni qiladi va u nima ish qilsa qanaqa oqibatlar kelib chiqishi mumkin, shuni tushunish uchun karta bo'lishi kerak. Mana bu narsalar уже inobatga olingan. Mana mashinaqa narsalarni уже, ya'ni ERP tizim olayotganda bu joylarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Mana ertaga xudo xolasa IT direktorlar bo'lsanglar. Endi qisqacha SAPdagi karyera haqida qisman gapirib beraman. Qizimi? Xo'p. Mana SAPda qiziq bo'lsa, men shu narsalar ko'rib chiqqanman, o'zim ko'rib chiqqandan tavsiya qilib aytdim. Bu yerda yozib qo'ydim SAP keynotes. SAP keynotes, ya'ni ular xuddi Apple boshliqlari, Google boshliqlari chiqib speech qilgandek, SAPda ham keynoteslar bor.
forumlar var, katta katta forumlar. Bizden bana elhamdülillah İspanyalarga borib kelganmiz, Germaniyaga borib kelganmiz, shu sap bizni chaqirgan. Juda katta IT olamini, shu avtomatsiya olamini har xil davlatdan odamlar yig'iladi, birga networking bo'ladi. Hattoki mana umuman hali bilmayman, O'zbekiston hali kelmagan, bilmadim bormi yo'qmi. ERP tizimi turba turibdi, bir 300-400 turba turibdi. ERP tizimi shunday rasmga olyaptida 312 deb turib tizimni beryapti, sana beryapti. Ya'ni nima bo'lyapti? AI ishlayaptimi? AI'da ERP yo'li borgan. Shunaqa texnologiyalar bor. Rivojlanib ketgan. Shu haqida bu yerlarda gapiriladi. Bu uje forumlar. Endi SAP TechChat degan narsa bor. Mana, как раз chiqib, har xil avtomatizatsiya olamidagi programmistlar, avtomatizatsiya bilan shularni odamlar yig'ishadi. O'zlarini SAPdan ham yig'adi. Ko'proq SAPniki bu. Shu SAP TechChatda qanaqa yangilik qilyapti, roadmap, 5 yildan keyin nima produkt chiqarmoqchi, nimaga tayyor turinglar, shunga o'xshagan mavzular bo'ladi. Hozir mana ERP o'zi eskirdi. Saf uchun. Qiziqinglar, bu yerda yozish esimdan chiqibdi. Intelligence ERP haqida o'qib chiqinglar. Intelligence Enterprise qilib nima qilib aytgan shuna deb atashgan. Уже intellectual enterprise deyapti. Buni уже faqat ERP emas, shu AI, machine learning qo'shib yuborishyapti. Уже high level bo'lib ketdi уже. Bu yog'i hali O'zbekistonda bunaqa narsalar yo'q, lekin уже ishda qo'llanish boshlandi. Oldin masalan 2-3 yil oldin ham cloudlar уже ertak edi. O'zbekistonga kirib bo'ldi cloud. Hozir masalan klientlar bizda ham ishlayotganda bu yerda turmaydimi, qayerda turadi? Cloudda turadimi deb so'rashyapti. Уже oldin tushunchalar boshqacha edi. SAP TechChatni qiziqib ko'ringlar. Yana nima maslahat berishim mumkin? SAP Store haqida gapirdim. SAP Store'ni ko'ringlar. Muzaffar o'zi yolg'on gapirdimi, to'g'ri gapiryaptimi? Tekshirish kerak. Hech qachon ishonmanglar menga. Har doim tekshiringlar informatsiyani, shuni o'rganinglar. Aytishni bo'lsanglar ham, lubon narsani tekshirishni o'rganinglar. SAP Store'ga kiringlar, qidiringlar. Mana SAP Store'da ko'rib turganlarda finans, CRM, har xil sohalarda sizlar ham o'zlaringiz produktlar joylasanglar bo'ladi. Team qilib. Mana men boshda kirganda qanaqa qiziqtirishgan. Shu SAP biznesini olishar ekanda, mana Oracle qimmat-ku, SAP xona o'zi sotilsa, katta SAPda $50,000 turadi. Biznes xona bilan 1200 euro. Haligin xonani Hindistonda olar ekanda, startaplar. Xona database kuchliku, inimemir ishlaydi. Unda startaplar qilishar ekanda, bozorga chiqishar ekan. U faqat SAPni bozorga emas, u zo'r anaqa database, mana Postgre'dan kuchlida u olib ishlatyapti. Shunaqa startaplar ham bor. Ya'ni ular уже ya'ni pul kam, imkoniyat lekin bozorni ko'rib turishdi. Shunaqa harakat bo'lgani uchun ham Hindistonda boshqacha tendensiyada, hali O'zbekistonda ko'rmadim 5 yildan beri SAP olib startup qilgan. Lekin 1-2 marta harakat qilmoqchi bo'ldim. Ba'zi hali ERP bozori hali katta bo'shlik uchun biz ERP dan hali bo'shamayapmiz. Startup mana Open SAP ochiq do'stim. Men o'zi 2-3 kursda o'qib chiqqanman. Eng oxirgi texnologiyalar, customer experience, S/4HANA mana SAP xona haqida, именно xona nima? Nima o'zi, nima haqida gap ketyapti? Oracle nima, nima farqi bor? Xona nima emir o'zi nima degani? OLAP, Oracle'lar nima degani desa, Open SAP'ga kirsanglar, bir hafta, ikki haftalik kurs bor. Chiqqanlarga eng qizig'i sertifikat berardi, hozir bilmadim, sertifikat beryapti ham shekilli ayrim kurslarga. Vaqtni topsangiz, Open SAP sertifikatini beradi. Bu ham yaxshilar, misol uchun sertifikat jiddiy o'ziga yarasha. Masalan, buni o'qib chiqib turib, bizga o'xshagan korxonalar kelsanglar, ha, bizni tilimizni oson tushunganiga, bizga o'xshagan korxonalar oson bo'ladi olishi. Nejili IELTS'im bor, C# bilaman, Java bilaman, undan ko'ra bu VS og'irroq, balandroq. SAP Learning ham bor. Bu уже endi qaysidir darajaga chiqib yoki qaysidir partner topganlarda Learning Hub deb maslahat berishim mumkin. Уже bu yerda kurslar $5,000-$10,000 turadi. Qimmat. SAP mutaxassisi ham oyligi qimmat. Yi buni o'qiydigan platformasi qimmat. Bu yerga mana endi sabablari bordi. Nimaga ko'pchilik SAP haqida bilmaydi? Nima uchun ko'pchilik SAP o'qimaydi? Tekin emas. Masalan, tekin do'stlikda Java'ni tekin o'rgansak bo'ladi, to'g'rimi? Microsoft Excel'a kraklangan. Xuddi shunda tekin narsalar ko'p, lekin ayrim kompaniyalar yopib tashlagan, yo forumlarni topasiz. Ayrim uchun chiqarib qo'ygan Open SAP'ga o'xshagan, o'sha yerdan kirib turuvchi ma'lumot yiqqanizdan keyin qaysi kompaniya kirib olsangiz, уже keyinchalik SAP'ni misol sertifikatini olganingizdan keyin bo'ldi. Yuqorida ko'rsatdimmi, любой kompaniyaga borsangiz, men IELTS'im bor 9 degandan ko'ra, mana bordingiz Siemens kompaniyasi SAP degan rezyumeda yozuv jiddiyroq. Chunki ular bunday qaraydi. Nima sohada o'qigansan? Logistikada. Всё, logistika bo'limiga ham SAP'ni bilar ekan, ket ishga. Boshlang'ich start o'yingiz oshadi. Prosta ingliz tili kelgan, mana ingliz tili bor. Sizda ham ingliz tili ham SAP bor, tushunyapsizmi?
Уже левелы башка. Сиз инглиз тилиңиз майли 7 болсун, 13 9 болсун. Фақат тил билиб, ишти ҳам билиш керак-ку. Чунясизлар, SAP уже SAP ўрганаётган пайтларда сиз уже мировой ставка қиляпсиз, IELTS-га ўхшаб. Тушундингизларми? Шу нарсани инноватсия. Нимага мен SAP ишляпман? Сабаби ҳам шу. Ҳозир мен любой пайт, энди пандемия яхши бўлса, шу SAP ишлатадиган ёки ЕРП ишлатадиган любой корхонага бориб, резюме топширсам, қилган проектларни кўрсатсам, кириш эҳтимолим юқорироқ бўлади. Чем? Мисол, ўзимизни Ўзбекистондаги компанияларда ишлаб туриб борганимдан кўра. Буни мен у шу шуларда ҳам ўйлаб туриш кирганман. Чунки менда ҳам шу ўқишни битганимизда бизда имконият бўлган. Инглиз тилини алҳамдулиллаҳ яхши билардим, Кореяга сурвариш, иккинчиси қолиш эди. Кореяга уже қарасам, кўпчилик курсдошларим ҳаракат қиляпти, уже олиб бўлишди. Бахорда кетишади, магистратурага олиб бўлишди. Раз иккиланиб турдим, шу Лаззакат ҳам устозимиз, раҳмат дейман, сабабчи бўлган, келган аудиторияга 90 kişinin yıkkan sentyabrda biraz oylanıp durdum. Altı hareket kısam, ayaltı sağlama ket hemen. Zeyre keyif oturup ben. Bana hazır avtomatizasyon dese köpçülük kirmedi yok. Mesela yeterli ki auditora kirdi. Bizden hıttı şuna koy ya. Ne mi ekin de. Lazzaki çıralı çöntürken de kim Android'ci kol kötüleri yaptı. Kim iOS'ci kol kötüleri yaptı. Kim Java, C Sharp, Hamra, PHP kol kötüleri yaptı. Ve kim oyun yazadı. Kim web. Yani sert yukarılaştı ki. Şuna kadar sağ olabilir. Ha dedi de. Kim böyle bir program bakılardı oraylarda dedi. Hala kim verdik? Kim prizası kürsat verdi? Bana bu kampanyalarken programı yasak gerekiyor. Fakat oyun boyun kılı yürüyemeyler. Şundan ki biz katta auditoriyadan bir 90 kişiden ibaret. Törünç kurs, magistratur 1-2 kursdan 50 tane yıkkan. Yani yakışı bilimli adamlardı. Ki onlar test kılıp auditoriyada sapki okutuşken bizi. Şu Rusya'dan mutahassislar keken, onlar bizi okutuşumuzu okutken, okutuşlar bizi okutken. Şuna kılıp boşlanken. Yani menda ham imkoniyat bor edi Koreyaga ketish. Perspektiva ko'rmaganman. Ya'ni bu yerda mana ko'p mentorlar kelyapti, ursam bo'layapman. Misol uchun kelajakni o'ylash, bilim olish, shu bo'yicha ko'p maslahatlar beryapti. Men maslahatlarga qo'shilaman. Shu ko'proq fikr tanlayotganlarda kimgadir urg'u bermanglar, kimdir kumir qilib olmanglar. O'zingizlar shaxsiy planlar bo'lsa oson bo'ladi. Ya'ni o'zingizlarda road mapinglar bo'lishi kerak. 5 yil, 10 yildan keyin kim bo'laman? Real programmist bo'laman. Men o'zim 2 yil programma qilib ko'rmoqchi bo'lganman. GSP, Java bu narsalar qilganman. Meniki emas ekan deganman. Qiynalganman men o'zim shaxsan. Bir xonada o'tirib, kompyuter qarorib, biz endi karate deb shug'ullanganmiz. Mana karate nimalar ham hamkasblar o'tiribdi. Uje odamlarning networking o'rganib qolganmiz ko'cha hayotiga, lekin programma qiziqaman. Fizikadan olimpiada qatnashganmiz. Qiynalib ketibdi, tushunmayapman, o'xshamayapti. Qolganlar buncha o'ssa men buncha men bunday o'syapman. Qolgan kursdoshlarim shuni qo'sa. Mana Smartup qilgan bolalar, Greenline ishlagan, Mo'min degan do'stlarim bordi. Ular buni qo'syapti-da. Nima farqimiz bor? Ikkimiz ham aslida byudjet kirganmiz. Ikkimiz ham bilimimiz bir xil. Keyin qaradim, men uchun bu qiziqish bo'lmayapti. Men biznesni o'rganaman, Koreyaga ketaman, biznesiga o'qiyman Koreyani deb uje plan qilib turdim. Qarasam, Lazaga keldi. Mana senga biznes, biznesni yaxshi ko'rsang, mana senga aytdi, jipslashtirsang ERP bo'ladi. Bu bor ekan-ku, nimaga 4 yildan beri hech kim aytmadi tatuvda. Shuna qilib biz keyin magistraturada bildik ERP bilan MRP'di. Shuncha yil aytilmagandi. Endi hozir balkim uje programma qo'yilgandir. Ko'pchilik faqat sizlar emas, savol berdim-u. 4-kursga do ERP haqida ma'lumotga ega emas edik. C++, Yahoo, C'ni bilardik. C# bilardik. Java Visual Studio'ni bilardik. Uni aytishdi, o'chirishdi. ERP borligini aytishmagan. 4-kursda yaxshi aytishdi. Kare, borma, qol dedi. Xuddi shunaqa. Ya'ni endi bu yerda men qisman biznes haqida savollar bor edi. Biznesda qanaqa savollar bor? Biznesmen qanday savol beradi? Prosta biznesmen bo'lib o'ylab ko'raylik, biznes lady bo'lib. Biznesmen 7 ta ko'proq test so'raydigan savollar bor bizdan. Test so'rab turadigan savollar. Birinchisi, mening biznesim qancha qiymatga kelgan, necha pul turibdi degan savol beradi. Mana online hozir misol PDP edi. Boyligi necha pul? Neç pulunu bazarda naklanan? Yoki bir tanıdı deyelim. Nestle kampanyası boyligi qancha? Hozir xohlaydi da çünkü pul tikib qo'ygan. Şu savolga cevap berish uchun qidirishadi. İkinci savol. Qaysi yo'nalish? 3-4 biznesiz var. Misol uchun shokolad chiqarasiz, tekstil, temir sohasida. Qaysi biznesim kuchliroq? Ko'pincha nima qiladi? Bitta cho'ntakdan biznesimni ikkinchisiga soladi. İkincisi üçüncüsüge. Lekin qaysi biri lokomotiv, qaysi biri vagon tortib ketyapti? Asosiysi qaysi? Juda ham ko'pchilik qiynaydigan savollardan bittasi. Endi haligi biznes tarafdan ERP nima kerakligi, nimaga uchun O'zbekistonga olyapti, nima uchun xalqaro bozorda olishyapti? Tashqaridan sotib olgan bo'lardim.
şu katta joylarda joylashgan korxonalarda siz o'zingiz yozdirsangiz sizda faqat o'zingiz tajribangiz bo'ladi. Siz sizning kompaniyangiz tajribasi bo'ladi. Tashqaridan oladigan bo'lsangiz ayniqsa bir keng ular ekonomik udolarga o'zlanadi. Oladigan bo'lsangiz ularda sizga o'xshagan yuzlab minglab korxonalarning avtomatizatsiyasining tajribasi bo'ladi. Ularning xatolarini siz o'zingizda qaytarmaslik ehtimolingiz baland bo'ladi. Shuning uchun tashqaridan olgan ma'qul. Poyezd kurdi-yu, lekin ketmayapti. Muammo chunki vagonda. Xo'p. Endi bu prezentatsiyamiz yaxshi chiqmay qopti. Ha, yangi biznes haqida. Endi uchinchisi anaqa narsa. Startup. Yangi startup deb nomlasak ham bo'ladi. 3ta biznesingiz bor. Uni qanchasi foydali va zararli bilgandan keyin 4-tinchisi bor. Yangi biznes ochmoqchisiz. 3tasini zarar yetkazmasdan 4-tasini ochish. Bu ham biznesmenlarda qiynaydigan savollardan bittasi. 3-3tasi o'lib qolmasligi kerak hech qaysi. Yaxshi turish kerakda, 4-tinchisini ochish kerak. Qanday qilib? Uni bilish uchun to'g'ri pul oqimini hisoblab olish kerak. Masalan, sizda A biznesingiz firma, B biznes ishlab chiqarish, C biznesi do'kon. Qaydan pul olasiz? Chunki bunga investitsiya qilish uchun. Lekin ko'p-ko'p pul olib qo'ysangiz, qaysi turga zarar bo'lishi mumkin? Shuni hisoblaydigan finance, ya'ni finansiy programmalar bor, pul oqimi va pritok va attok deydi. Kelishi va ketishini hisoblaydigan programmalar bor. Mana qachon keladi va qachon ketadi? Kimga ketadi? Necha pul ketadi? Bugun bilan yashasangiz, programma hisoblasangiz, ochish qiyin bo'ladi. Juda katta tavakkalchilikni xato qilish mumkin 4-tinchisida. Biznesmen shuni fikrlaydi. Unga 1 yillik kerak. 1 yilda masalan kredit olganmi yoki kimdandir qarzi bor. Qancha pul to'laydi birinchi biznes, ikkinchi biznes, uchinchi biznes? Xuddi shunday. Qancha pul keladi? Shundan keyin 4-tinchi biznesni yo ochadi yoki ochmasa Bitcoinga pul tikib beradi. Misol uchun. U endi 6-chi va 7-chi savollar. Xarajatlar qanday nazorat qilish kerak? Xo'p, 4-tinchisini ocha olmadim. Zo'r savol. Xo'p, endi nima qilaman? Baribir keyingi yil ochmoq biznesmenda jur'at bor, qat'iyat bor. 3-ta qildimmi, 4-ta ham qilaman. Endi 4-tinchisini xato qilmasdan ochish uchun deylik shu pul yig'ish kerak keyingi yilga. Pul yig'ish uchun nima qilamiz? Ko'pincha bu narsa pul yig'ish uchun nimadan kechamiz? Nimadir ekonom qilamiz, to'g'rimi? Nimadir ekonom qilish uchun nazorat qilishimiz kerak. Rasxodlarni, masalan, ko'p kamroq, ko'proq nimanidir foyda ko'payadi, rasxod kamayadi. Maqsadga erishish uchun budjetirovka qilinadi. Endi shu savollarga javobini mana kompaniyani balansi degan bu instrumentlari, ya'ni mening biznesim qancha, biznesim qaysi yo'nalishda eng daromadli degan savollarga balans javob beradi. Ularni ko'paytirish uchun foyda va zarar, boshqa biznes ochsam bo'ladimi, pul oqimi qanaqa, 4-5 savollarga pul oqimi degan narsa bor, cash flow. O'zlar uchun atama cash flow deydi finansda, balance sheet deydi, P&L deydi, foyda va zarar, profit and loss inglizchasiga. Va xarajatlar qanday kontrol qilsak bo'ladi? Buni ruschasiga MVZ, место возникновения затрат, место возникновения прибыли deydi. Foyda va zarar paydo bo'lish joylarini kontrol qilish kerak. Ya'ni buni oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, 4-ta joyda do'koningiz bo'lsa, 4-ta joyda, misol uchun Andijonda, Samarqandda, Toshkentda, Xorazmda. Kimdir konditsioner ishlatyapti, kimdir parovoz atoplini. Kimdirning arendasi 2 million, kimdirniki 5 million. Kimdirning oyligi 2 million, kimdadir 7 million, misol uchun. Har xil kriteriyalar bor-da. Kimdir 30 mingdan abit qilib berish kerak 10 kishiga, kimdir 15 mingdan. Misol uchun. Har xil kriteriyalar bor i bu zarari 4 ta do'konniki 4 xil. Tushirayotgan foydasi ham har xil. Ikkisi nima qilsa nima chiqadi? Rentabilli chiqadi. Shu foyda zarar kontrol qilib, qaysidir paytda tushayotgan foydadan zarar ko'proq bo'ladi. Nima qilish kerak? Yo yig'ishtirish kerak yoki tarbiyaviy soat o'tkazish kerak biznes bilan yoki uni o'ylash kerak. Ikki xil strategiya bor keyin biznesda. Bu nima uchun kerak? Birinchisi foydani oshirish bo'ladi, ikkinchisi market share deydilar, bozorni kengaytirish. Mana PDP hozir bozorni kengaytiryapti. Kim yana Korzinka kengaytirish mumkin, makro yoki yangi kirkilgan Carrefour kengaytirish mumkin. Kengaytirishga tikilgan paytda foydani o'ylanmaydi. Ular faqat pul tikaveradi. Hamma hayron, reklamaga pul ketyapti, bular zarar qilyapti. Ular bozorni egallayapti, strategiya. Bozorni egallab bo'ldi. Keyin nima qiladi? Foyda strategiyasi. Keyin yangi bozorga o'tadi, Qozog'iston bozoriga. Yana pul tikadi. Mana nima qildi Yandex? Yandex nima? Oddiy misol. Dollarli Mercedeslarda 1000 so'mlik poyezdkalar bo'ldi. Nima qildi? Yaxshilik pul tikilgan u yerga, pul tikishdi, kirib olish uchun. Hozir nima qiladi? Indirayev kirib kelyapti. Indirayev nima qiladi? Shoferlarga, customerlarga yaxshi uslub qilib beradi. Birinchi, Yandexdan ham o'ziga o'tish uchun yaxshilik pul tikadi. 300 ming tikar, 500 ming. Lekin uje klienturani yig'ib bo'lgandan keyin u pul yig'ish 1 oy, 2 oy, 3 oy,
yıl mesafeli ve bir yıllık mesele buluşu mümkün, uzak. Yandex ucu bana, hemimiz Yandex işletişimiz mümkün, ya ki fotoğrafımız mümkün, ucu ciddi. 3 yıl oldu Yandex bunçalı popüler değilmez. Hüttü şimdi iki de strateji var, şunu buluş şuna, fayda zarar, balans, zarar keti etse, nemi için zarar? Özbekistan bazarına Yandex kriz için politik yok değil, bu optimali. Çünkü biz strateji yapmış şuna kayıt, strateji doğru geliyor. Peki ucu, Rusya'da reklamı pul köpeyip getirdi. Tuğukta biz bazarda gelip gelmemiz, ne kadar köpeyip getirdi? İli Özbekistan'a hazır, ne kadar köpeyip reklamı kılıyorsa? Çünkü indirak kirp geliyor yaptı. Çünkü biz yani yandaki politik yapıyoruz. Ha doğru, onda doğru. Yani o yerde katta kampanya rahbarları içiye girip, malumatı içiye giriş için, malumatı tahlil kılı alış için, kaka kiti yaptı. Katta karparasılar, ne kadar işletildi, şuna sıla alış için bu açıtlar gerek. Rahmat, beni prezentasyonum tügedi. Sağ olun abisi, benim olan. Rahmat. Rahmat, sorular var mı? Zeliştirip koymadım, benim olan. Mikrofonu bir düşün. Benim için nasıl yazılıyor? Kamera yazılsa gerekiyor. Hadi oğlum. Labi. Sal kattır o, yapır orası ki. Bir de sorular vardı. Hop. Mana Mesela biz IT parkı az olmaz. Çünkü o şekilde bir asanlılar var. Muhyiddin Muhammed Körme yapıyor. Yani ayrımlar özü kiriş taklamıyordu ayrım bozarlarına. Lakin mesela sahip var. Aziniz neçin yıldan beri satıladı. Yani hukuki tizimi malumatlarda ab çıkıp gitmezseniz o zaman kanuniyetler çıkıyor yaptı. Yani onu ab çıkıp gitmezseniz serverde bu yerde üşap durursanız benim için ağzım Muhammed yok. Birinci sorunuz bu için ben PDF taşı veremem. Çünkü benim haz bu yerde yok. İki kısmen sal orka kaytamız. Şu her bir kampanya sap koyganda ki yoki nima qilganda ki success stories deyiladi. Success stories yozib beradi. EPAMni ko'rdingizmi? Siz kirganda EPAM bormidi? Hozir men shu EPAMga qaytamanda katta-katta korxonalarda erishgan natijalari bor. Olsangiz xalqaro O'zbekistonda O'zbekiston bo'yicha ham bor. Hozir mana video ancha oldinda edi. Xo'p. Menimcha yaqinlashib qoldik. Bundan oldinmi-ki? Mana, misol uchun EPAM nima uchun sab qo'ydi? Shunga o'xshagan bir prezentatsiyalar bor. Nima benefit oldi? Xohlasa yozadi protsentni, xohlasa benefitni, ya'ni erishgan natijasini mana consolidate database and reduce service cost. Databaselarni konsolidatsiya qildik. Service cost kamaydi deyapti. Shunga o'xshagan Fiori user experience, uje Fiori style bu hali klientni user friendly interface oson bo'ldi ishlashini deb. Nima benefit olgan bo'lsa, shuni yozib qo'yadi o'zi. Misol uchun oddiy hiç qanaqa shu biznes shunday qolgan bo'lishi mumkin, prosta xodimlar mamnun, osonlashdi ishi. Foyda zarar bo'lmadi. Shu bo'yicha ham qilish mumkin, ya'ni software almashtiryapsiz, user friendly bo'ldi. Приятный anaqa atmosferada ishlayapti xodimlaringiz. Bu ham bitta kim uchundir rezultat. Shunaqa. Yana bormi savollar? Bo'lsa bemalol. Mikrofon biz vaqtimiz yaqinlashib qoldi. Men ikkita savolga javob beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Menda ham savol bor edi. Aha. Bizda BDP'da ko'proq dasturchilarni mutaxassis qilib tayyorlaganimiz uchun SAP'da dasturchilar uchun qanaqa imkoniyatlar bor? SAP kompaniyasi yoki mon biznes mondi. Umuman dasturchilar uchun qanaqa imkoniyatlar bor? Professional tomonidan. Zo'r, yaxshi savol. Dasturchilar bo'yicha mana ABAP degan til bor, katta sapda, talab katta. Katta sapda imini xana ABAP'da ishlaydi, yangi til. Umuman kimlar eshitgan ABAP'ni? Bitta odam eshitgan ekan, ikkita, uchta. ABAP tili bor, sapda. O'rganinglar. Shu O'zbekistonga ham katta-katta korxonalarga, endi hozir tashqarida ayta olmayman, ko'p korxonalarga qo'yilyapti sap. Bu yerda talab bor, shularni sistemalar ushlab turish uchun ham. SAP'ga kiraman desiz ham talab bor. ABAP'da bilsangiz, xana database ishlata olsangiz, xuddi Oracle ishlatgandek. Keyin o'z kichkina sab bo'yicha ham, masalan, kichkina sab Java C# da yozilgan.
Unda ham C# Java'ni bilsangiz, SQL zaproslarni bilsangiz ham, uje bu yerda biz bilan ishlasangiz bo'ladi. Biz integration framework bilan sog' bo'ling. Integration framework bilan hozir biz Telegramlarni, boshqa, ya'ni SAP'ni integration framework bor, un bilan biz boshqa softlarni ulashga o'tganmiz. Misol, shu yerda o'qiydigan bir bitta bola bor, bizda Pythonni biladi, Pythonni o'qib ketgan, u bola bizda ishlaydi. O'zi bizda ishlardi, sizlarni qo'shimcha o'qidi, Pythonni o'rganib oldi, hozir Telegramlar bilan ulab yaxshi projektlar qilyapti. Uje SMS rassilkalar shu ulab tashayaptida, ya'ni bitta open o'rganib oldi. Dash davom etyapti. ERP'ni bilimiga u bilimni qo'shib, uje kollaboratsiya qilib ketyapti. Savol bormi? Labi. Mana shu savolim bor-da. Birinchi savolim, aynan shu SAP produktini o'sha kompaniyaga berish mumkin. Kartinka makroga taklif qilingan, ammo ishimcha SAP. Aynan qaysi uchta o'sha qanaqadir o'zlaringizni ustunliklarini ko'rsatib olasizdagi boshqa kompaniyalardan nisbatan bizniki yaxshiroq ekan. Aha, birinchi savolam bu. Aha. Ikkinchisi, o'zimiz qanaqadir hamma bilan yoki boshqa tamni qanaqadir solutiondan foydalanmoqda startup qilishimiz uchun kimga murojaat qilishimiz kerak? Ya'ni birgalikda qanaqadir hamkorlik qilishimiz mumkinmi? Masalan, sizlar bilan O'zbekistondagi zo'r. Zo'r, zo'r. Uchinchisi, aha. SAP'ga masalan uchun doim dasturchi emas, qanaqadir sotuvchi bo'lishi mumkin? Lazaka yoki Sheraga o'xshagan. Zo'r. Konsultant yoki qanaqadir marketing departamentiga ishlash mumkinmi? Zo'r. Yaxshi savol, ismingizmi? Jonibek. Jonibek, yaxshi savol berdi. Birinchi savolingiz, 3 ta kompaniyaning 3 ta afzalligi. Yaxshi savol. U afzalligi ko'p. Tezroq, mana o'zi asosan tezlikni xohlashadi. Tezroq. Kengisi, kengayadi-yu. Mana kengaygan sanangiz, biznes kengay o'sadi-yu biznes. Oydan oyga talablar kuchayadi. Programma bir xil yurish kerak, orqada qolib ketmasligi kerak. Programma qolib ketdi, ma'lumotlar uje o'ynashni boshladi. Ya'ni ikkinchisi, biz SAP'ni ko'proq taklif qilib, kengayorasiz, o'sib ketaveradi. Mana deylik, O'zbekistonda eng katta set. Nechtasizlar? 100 ta. Walmart 10 mingta. 10 mingta bo'lguncha ishlataverasiz. 10 mingta bo'lguncha chakana yil ketadi, misol uchun. Uchinchisi, audirma, ne audirma? Ko'proq olayotganlar, misol uchun, ishonch. Misol, ko'pchilik biznesda do'stini yo'qotib qo'yadi, qarindoshini yo'qotib qo'yadi. Boshda qarindosh edi. Nima deb sabab bo'lib tushunmay qolib, kimdir esdan chiqib qolgan, hech kim atay qilmaydi. Esdan chiqib qolgan, yozmagan 1-2 mingda, 500 dollarda vahro bo'lib, oxirida atnasini dars ketib qolishi mumkin. Chunki uni Excelida, rahbarda Excelida bitta, buni Excelida ikkita. Shu, ya'ni programma qo'yib bersa ham o'zgarishlar bo'lib qoladi. Shuning uchun uchinchi sabab доверенный система. Bu yerda уже можно системе можно доверять, deylik, masalan, Russiyani ham qo'yilatib yubordim. Можно системе можно доверять. Shunaqa. Endi ikkinchi savol bo'yicha, bu yerda uchtasi shuni inobatga olsak bo'ladi, ya'ni shular. Uchinchisi, ikkinchi savolingiz bo'yicha, buni birinchi savolda nima qildi? Ikkinchi savol bo'yicha biz bilan ishlasangiz bo'ladi. Buni misol Odilbek aka bilan ham biz rejalar bor, xudo xolisi inshaalloh bu yerda ham kichkina bo'lsa ham bir team qilish. Agar bu rivojlanib ketsa, inshaalloh SAP'ga, SAP store'ga olsanglar men har doim kompaniya komandalarida bilib bo'lishga tayyorman. Bu yerda finansistlar kerak bo'ladi, lekin faqat SAP bo'lmaydi. Moliyadan, masalan, Muhriddin moliyada o'qigan moliyachilar shunaqa yig'ib ajoyib komanda bo'ladi. Faqat IT emas, ERP'da shunaqa. Endi 3-chi savol bo'yicha. Adashmasam, sales manager, account managerlar haqida so'radingiz. SAP'da boshda, misol uchun, biz kelganimizda project managerimiz bo'lardi. Biz ishchi edik. Nastroyka qilamiz, configuration. Chunki SAP ko'proq tayyorroq mahsulot. Keyin kodirlar bor. Va finansist ko'proq shu nastroyka qilgan konfigurator bilan bir xil konsultant deyiladi. Ya'ni IT konsultant, konsultant po biznes chastida. Siz IT bilimingiz ko'p bo'lsa bu tarafta, moliyaviy bilimingiz ko'p bo'lsa bu tarafta ishlashingiz mumkin. Vaqtini olish bu CRM sistemi emas, bu daftar sistemi emas. O'zi ERP sistemi qanday tashkil topgan desa, birinchi o'zi MRP degan programma atama paydo bo'lgan. Keyin programmasi ham. MRP bu Material Requirement Planning, ya'ni materiallarga bo'lgan ehtiyoj. Undan keyin MRP 2 chiqdi, undan keyin ERP sistemalar paydo bo'lishni boshladi. ERP sistemani birinchi teoriyadan praktikaga olib kirgan kompaniya ham SAP bo'ladi. Undan keyin buni Oracle, Sage, Infor, Microsoft Dynamics katta-katta kompaniya vendorlar уже IT olamiga olib kirdi. Ya'ni biznes raqamlashishni boshladi. 70-chi yillarda shu SAP kompaniyasi uje biznesda birinchi kimyo sohalardan boshlab raqamlashtirishni boshlagan. Oldin, misol, shotlar bo'lardi, boshda hisob-kitob, keyin daftarga o'tishgan,
kimdir egzeli hisoblab yurgan, uje endi 3-4 ta davlatsizni, masalan, davlatni kompaniyasi bo'lsa, 4 ta davlatdagi kompaniyasi bitta joyga yig'ishish uchun katta sistema kerak. Masalan, Angliyada funtlarda hisoblanadi deylik. Qaydadir lirada, qaydadir so'mda, qaydadir tengeda, qaydadir dollarda. Bitta summa yig'ish kerak ma'lumotni. Bitta summada chiqarish kerak. Mana balans degan atamalarimizda kompaniya qancha pul topdi. Shu narsada uje korxonalar qiynalgandan keyin ERP sistemani o'ylab topishdi-da, ERP sistemiga joylashdi, boshlashdi. Ya'ni buni ERP ning bitta bo'lagi bu finans, moliya. Ya'ni xuddi shu aytgan misolimda moliyani jamlash. Misol uchun 5 ta zavodingiz bor, 5 ta zavodingizda bir xil tovar yotgan bo'lishi mumkin. Mana oson misol keltiraylik, Texnomar yoki Goodzone do'konlari hammasida bir xil assortiment yotgan bo'lishi mumkin. Tovarni ham ko'tarsiz, hammasida qancha tovar bor? Misol, deylik, bitta nomenklaturadagi xolodilnik qidiryapsiz. Sizga bir 50 ta kerak. Общий qaysi do'konda nechta turibdi? 5 minutda ichida, 5 minut emas, sekundlar ichida shu ma'lumotni olish uchun sizga warehouse management sistemasi kerak. U ERP ning bitta qismi, ya'ni skladni management sistemasi. Ya'ni hozir sar orqaga qaytadigan bo'lsak, bu ERP ning bir qismi warehouse management system, bir qismi ta'minot, bir qismi sotuv, bir qismi klient bilan ishlash, bir qismi moliya, bir qismi ishlab chiqarish. Shular hammasi kompleks bo'lsa, keyin undan keyin ERP deyiladi. Shuni bir sal farqiga ko'pchilik bormaydi ishlab chiqarishlarda. Ko'pincha CRM da olib turib, bizda zo'r programma bor deydi. Biz o'zimiz uchrashuvlarda bo'lamiz. Juda ham bo'ralig'i nima desa bo'ladi. Qattiq zarbada IT bozoriga. CRM, BPC degan bloklari bor. Mana qaranglar, BPC Business Planning Consolidation. Ya'ni byudjetni konsolidatsiya qilish, kompaniyalar byudjet qo'yadi. Ya'ni faqat moliyani pul keldi, ketidan tashqari reja qo'yadi. Mana sizlar o'zingizlarga reja qo'yganlardek, men 3 oydan keyin bu levelga chiqaman. Middle, senior plan qilasizlar, kompaniya plan qo'yishadi. Bu yil 500 mingga chiqaman, bu yil undan keyingi yil 1 millionga chiqaman daxotimi, ya'ni foydami. Xuddi shu byudjetni kontrol qilib turish uchun sistemalar kerak. Business planning and consolidations degan sistemalar kerak. U yana ERP, yana bitta bo'lagi. Boshda o'zi ERP bo'lgan, keyin sekin-sekin unga elementlar qo'shilib boryapti. Mana qisman kichkina SAP deymiz buni, ya'ni SAP Business One deymiz. Shu SAP Business One ichidagi modullar, biz buni adel desilar ham bo'ladi, modullar. Qanaqa modullardan tashkil topgan? Aytganimizdek, ombor, sklad, zakupka bu ta'minot, ishlab chiqarish va MRP sotuv. Mana MRP duje siryoga bo'lgan ehtiyoj ta'minlab beradi. Bu yerda qanaqa bo'ladi? Qancha skladingizda yotibdi? Sizga qancha zakaz tushdi? Shu zakazga yarasha skladda bo'lmasa, ta'minot qaraydi, yo'lda kelyaptimi? Ha. Ishlab qanchasini ishlab chiqara olamiz. Hamma ma'lumotni oladi-da MRP. Keyin tahlil beradi. Oldin bu bunaqa narsa bo'lmagan. Har birta bo'limni tahlil qilib turib, 4-8 yilda jamlashtirish kerak bo'lgan. Shu MRP shu muammoni yechyapti. Servis bo'lsa, delislarda masalan, distributsiya kompaniyasida kachol sotadigan bo'lsa, u kacholni sotib olgandan keyin ujub garantiyani, postgarantiyani servisi bor. Ya'ni uni qarab turish kerak. Shu servis bo'limi ham bor. Ya'ni bitta platformada servisni agent ham o'tiribdi. Mana sizlarda bootcampda ham onlayn plashetka bor ekan. Bularga onlayn plashetkaning orqasida servis menejer o'tiradi. Как бы сервис buni. Hamma narsada servisi bor. Har bir sohani o'zi bir o'ylab qaradigan bo'lsak. Klientlar bilan ishlash bu CRM bloki. Mana proyektlar bilan boshqaruv. Deylik, biznesmenda bitta biznesi bor, ikkinchi biznesini ochyapti. Ikkinchi biznesiga nima qiladi? Pul tushadi. Pul tikkandan keyin uni kontrol qilib turish kerak. Alajon bilan ishlayapti. Shuning uchun u proyektni, upravleniye proyektim degan yana bitta moduli bor, u bilan boshqaradi. Finans, budjetirovaniye ya'ni byudjetlash, buni o'zbekcha qilib aytganda buxgalterskiy uchot, xodimlar, tahlil va dokument oborot. Ya'ni korxona hamma ishchilar bir-biri bilan kommunikatsiyada. Dokument, ya'ni bu hozirgi nimada davrda uje sub biznes ham uje chatni ham yo'lga qo'ygan, ichida chatlar ham bor. Siz deylik moliya bo'limida ishlamoqchisiz, ishlab chiqarishdasiz, moliya bo'limiga zapros tashlasangiz bo'ladi. Menga mana-qanaqa narsa kerak, buncha pul kerak yoki ta'minot bo'limiga bizga bunaqa zapchaslar kerak deb turib, bir-biri bilan kommunikatsiya qila oladi. Hech qanaqa Telegram, Facebook, hech qanaqa chat kerak emas. Shu programmaning ichida hamma narsa. Xo'p, mana endi qancha sistemalar bor. Men bularni hammasini ayta olmayman, lekin informatsiya qilib qisman berib o'tib ketaman. Ko'rib turganlar SCM Supply Chain Management deyiladi. Buni inglizcha qilib aytib ketaman. O'zingizlar bir yana ma'lumotlar bor, internetda ochiq ma'lumotlar, undan qidirib topa olasizlar. Xo'p, BI, Business Intelligence, mana Toro, Remont Adel, mana bir tekstil kompaniya O'zbekistonda bizni chaqirgandi. 2 marta to'xtalish bo'lgan. Har bir to'xtalishda 200 ming dollarlik mahsulot brak bo'lgan. Ya'ni bir kunda
Ular 40 tonna priyaja çıkaradı. Yani kalıba. 3 dolardan. 3 dolarda 40 minge köpertesiz 120 bin dolar. İkisi toktalaştı. Uca 240 bin dolarlı ubutke boluyordu. Ne demek ediyse? Dastgoh buzulup qolganda u kuydirib yuborgan kalavan. Biroq narsani ko'chaga sota olmaydi. Endi qaranglar, yer pishlayaptimi? Ha, yer pishlayapti. U yerda nima ishlamayapti? To'ro ishlamayapti. To'ro bu remont. Remont atdelga signal berib turish kerak. Bu dastgohni, bu narsasi iznos bo'lyapti yoki bu narsasi o'sha ishdan chiqyapti degan narsani to'ro degan nimamiz berib turadi, programmamiz. Ya'ni buni ichiga chuqurlashadigan bo'lsak, buni CRM juda ko'p modullari bor. Qani buni database mana Oracle degan o'shagan SAP'da o'zini database bor. SAP o'zi yozgan o'zi uchun Oracle Hana degan database. Hana Oracle'da in-memory database'iga o'xshab ishlaydi. Bilasizlar, har xil database'lar turi bor. Bular in-memory. In-memory kim eshitgan? Qo'l ko'tara olasizmi in-memory haqida? Qisman tushuntirib o'tib ketaveray. In-memory bu asosan RAM'da ishlaydi. Masalan, oddiy database'lar RAM'ga HDD'dan ma'lumotni olib kerakligini, u yerdan obrobotga qilib sizga application chiqarib beradigan bo'lsa, Hana Oracle qilgan shu in-memory database'lar RAM'da ishlab turadi ma'lumot. Shuning uchun ko'proq RAM talab qiladi. Misol uchun kichkina SAP'da kamida 64 GB operativka kerak, RAM kerak. Bu degani bir 5000 10000 dollarli serverlar bular. Katta SAP'larda serverlar o'zi mana O'zbekistonda proyektlarda katta SAP'larda desek, bir 200 mi 300 ming dollar ketadi serverda o'ziga. Bu Hana ishlash uchun. Hana tez ishlash uchun shunaqa mashinali serverlar kerak. Endi bitta savol. Mana ko'pchilik bu yerda aytishnik. Tasavvur qilinglar, O'zbekistonda bir katta tekstil kompaniyasi ochildi. Sizlar u yerga IT direktor bo'lib tayinlandinglar. Va sizlarga masala qo'yildi, zadacha. Bir yil davomida shu ochilgan tekstil korxonani raqamlashtirishingiz kerak, avtomatizatsiya qilishingiz kerak. Biz endi ERP haqida gaplashib oldik. Hamma tushunyapti nima haqida gap ketayotgan. Endi shu yerda savol. Mana bestigan o'tiribdi. Shu PDP'dagi o'zingizlar kurs olishingizni yig'ib turib, bir yil davomida o'zingizlar eng zo'rlarini yig'ib yoki bir opitni programmistlar yig'ib o'zingizlar qilgan bo'lamiz deylar yoki tashqi ERP tizimi tayyorini olib, tayyorini qo'ygan bo'lamiz deylar shu tekstilni korxonaga. Sizlar IT direktor sizlar, tasavvur qilinglar. Kimda qanaqa variant? Bemalol uyalmasdan aytaveringlar. Sotib olamiz, tayyor. Nima uchun? Bizdagi kelajakdagi bo'ladigan problemani va rejasi bor edi. Kim yana qanaqa fikrda? Kim qo'shiladi, kim qo'shilmaydi? O'zi yozilgan bular. Zo'r, zo'r nimaga? Tayyor tizim hammasi o'zingizda, biz sizga moslashtiramiz. Yaxshi argument. Yanachi, kimda qanaqa variant bor? Men outsourcingda o'sha tashqaridan sotib olgan bo'lardim. Sabab? Sabab siz o'zingiz yozdirsangiz, sizda faqat o'zingiz tajribangiz bo'ladi. Zo'r. Sizni kompaniyangiz tajribasi bo'ladi. Zo'r. Tashqaridan oladigan bo'lsangiz, ayniqsa kattaroq kompaniyadan qimmatroq oladigan bo'lsangiz, ularda sizga o'xshagan yuzlab, minglab korxonalarni avtomatizatsiyasining tajribasi bo'ladi. Zo'r. Xatolarni siz o'zingizda qaytarmaslik ehtimolingiz baland bo'ladi. Zo'r. Shuning uchun tashqaridan olgan ma'qul. Zo'r, yaxshi argument. Ikkovlar argumentinglar ham vesomiy. Hozir kimni javob to'g'riligini bilamiz keyin. Kimda yana ideya bor? Mana o'qiyapsizlar. Prosta hiç kim bir-birini sövmeydi. Yani ideya, ayti. Ofisdan bir endi shu o'zbek keyin sapqani tajribasi qotdi. Ko'rib, ko'rib, sinab, nima qilgan, qanaqa boshlagan, ularni yaxshi o'rganib chiqib, keyin o'sha sekin-sekin xatolarni kamchiliklarni topib, o'zini kimni yaratish. Ha, ya'ni birinchi olib ko'rasiz, uni kichikroq prototipda, uni sinab ko'rasiz, keyin o'zingiznikini qo'yasiz. Shunaqa. Yo'q, vaqtingiz o'rta tahdidga kombinatsiya qilib yubordi, ko'rdinglar ikkovlar variantini. Yana kimda qaraqadi? Marhamat. Siz biznes lady emasmisiz? Biznesmenning fikrlari sotib olishdi. Yaxshi, yana kimdi? Xo'p. Sotib olgan bo'lardim, chunki sabab men bu yoqqa 10 ta odamni qo'yib, mana shu ishda qanday qilding, nima qilyapsan, nimaga bugun tayyor bo'lmadi deb o'tirmayman, chunki ular buni yo'lga. Siz u qizni sotib olmasmidingiz? Kim sotib olgan? Zo'r ideyasi bor ekan, nima? Programmani, ha. Chunki 10 ta odamni qo'yib, mana ish qildingmi, nimaga bugun tugatmading, boshqa o'rinlardan biri men tayyorlanib qo'limda turadi. Keyin u sap to'xtab qolmaydida, mana men senga berdim, bo'ldi maqsadlar yana versiyalar chiqadi. Men hozir sapni darajasiga yetib olishim uchun 10 yil 20 yil vaqt kerak. Zo'r, yaxshi argument o'ylayapti, qarang sizga ham zo'rlar argument, qani?
Qancha o'zim yozgan bo'ladim gruppa bilan. O'zingiz, a gruppa bilan, ha, shunisini ham aytdim. O'zi jamoa bilan sababi har bir takarona o'zini xususiy problemalari bo'ladi-da. Zo'r, to'g'ri, spesifik. Xususiy yechim kerak bo'lib qoladi, bu paytda o'zingiz progressingizni o'tayib qo'ymasangiz, olgan proyekt, ya'ni proyekt bilan sizni nimaingiz ustun tushmasligi mumkin-da. Zo'r. Muammolar ishning ustida paydo bo'ladi. Bitta plus, zo'r. Menimcha sab korxonaga boshlab qo'yib beradi-yu. Shunaqa, anaqa bahslashmaymiz, bu yerda hamma o'zini fikrini aytyapti. Zo'r ideyalar chiqyapti. Yana qanaqa ideya bor? Men marhamat. Yaxshi, zo'r, rahmat aka. O'zi hozir sotiladigan tizimni o'rganib turib, bizga yaqinlaydigan biznesimizga, ya'ni hozirgi tekstilchi, ha, biznesimizga tushadimi yo'qmi? Birinchi shuni ko'rish kerak. Ya'ni bozorni o'rganib chiqasiz. Tushadigan bo'lsa, aha. Tushadigan bo'lsa sotib oladi. Yetarlicha qimmat o'ladi. Maksimal darajada pul tiki. Mana shu bitta argument ko'rsatsam maylimi? Tayyor narsa qimmat o'ladi. Ha, shu maksimal darajada pul tiki. Xo'p. O'shangagacha yarasha albatta bu beradi. Ya'ni hozir o'zimiz taxladigan bo'lsak, 2000-3000 dollar arzon tushadi. Arzon yutqizib qo'yishimiz mumkin, agar o'zimiz taxlaydigan bo'lsak. Agarda bundan foydalanadigan bo'lsak, 3000 emas, 30000. 30000 11 barobar qimmat. Siz bu tarafdorsiz-a? Olishdi. Buni o'rgangandan keyin, vaqtli davomida buni ishlashni tushungandan keyin, sekin yana o'zimiz shuni ko'tarish. Ya'ni ko'p zo'r. Ya'ni davom ettirish akamizni nimasi? Zo'r, rahmat katta. Mana o'zim shaxsiy tajribamdan aytaman, shu zavodda ishlaganman, ya'ni ochilgan zavod. O'sha tizim qilmoqchi bo'lgan. O'zlar. Bu ancha vaqt ketgan, butun ya'ni eshitib turasiz. Jarayon davomida ancha moliyaviy yo'qotish bo'lgan, shuning uchun nima qilishgan indallos oxiri? Birinchi sotib olib, tayyorini sotib olib, ishlash davomidan keyin o'zi uchun shaxsiy shu programmasini yaratib, yaratgan yaxshiroq. U yaratguncha tayyordan foydalanib turgan yaxshi. Ha, hozir men aha. Moliyaviy tomondan ancha yo'qotish bo'lgan, faqat moliyaviy tomondan emas, boshqa tomondan. Ya'ni tayyor olgandan ko'ra ko'proq pul ketgan. Ha. Yaxshi. Bu yerda yana men bitta savol bergan e'tibor berdinglar. Xohlagan payt demadim. 1 yil ichida dedim. Kim eshitdi mana shunasini? 1 yil ichida dedim. Bu boshqa savolda. 1 yil ichida ham katdim. Ha, yashin. Men 1 yil ichida deyapman. 1 yil ichida bo'lmasa ko'taga tepiladi direktorni. Yaxshi savol. Aytaveraman. Ya'ni sizlar oxiri uzr, tushunishim bo'yicha, men hozir to'g'ri tushungan bo'lsam, auditoriya ham o'zingizlar qilmoqchi bo'ldinglar. Yaxshilik pul ketdi, yaxshilik vaqt ketdi va oxir nima bo'ldi? Ya, baribir nima qilishdi? Moliyaviy yo'qotgan bo'lsam qilishdi. Oxir qilishdi, ketyapti. Ketyapti. Faqat muddat 2 yilcha, 2 yildan oshib ketdi. Ishlayapti o'zingiz fikr? Hali ham ishlayapti. Hali ham davom etyapti. Bu hali naqa narsada bir uzru bir stavka qilasizlar-u, ana yutib olaman, mana yutib olaman deb. Ochgan odam endi yangi ochgan, hali o'zi ham bu yo'nalishni to'liq tushunmaydi. Ishlash davomida kamchilik chiqyapti, qo'shib ketishyapti. Zo'r. Ismingizmi? G'ayrat. G'ayrat aka, yaxshi misol keldi. Yana kimda nima bor fikr? Kim qo'l ko'tarmayotganmidingiz? Qo'l ko'tarayotganlar fikr qolmadimi, bo'ldimi? Hamma o'zini fikrini aytib oldimi? Endi hozir men shu hozir kim to'g'ri gapirdi-yu, kim noto'g'ri gapirdi? Nechi foiz kim to'g'ri, qanaqa fikri to'g'riligini men emas, tahlil. Men hozir kim to'g'ri, noto'g'ri deyman, chunki hamma keltirgan argument zo'r. Men qo'shilaman fikringizga. Masalan, o'zim ham nima qilsam, mos kelmaydigan yerpinglar bor. Mana biz ham o'zimiz aytamiz, sizga mos kelsa o'tinglar deymiz. I yana biragi yerpinglar bor, moslashadi. Mana Odolar bor, open source moslashadi. Savolingiz bormi? Ha, bor. Endi bu yerda chotki anaqa bo'lish kerak. Odam tushunish kerak, IT direktor nima olyapti? Mana tekstil. Savol bir, qaysi tekstil har xil sohasi bor? Prodelniy bor, shveyka bor, qaysi sohasiga qo'yyapsiz? Qanaqa alternativa bor? Nechi pul? Mana Egemen degan bor, Turkiyaniki. Zo'r, mana shu tekstil bo'yicha eng zo'r yerpinglar naqalardan, softlardan. Yoki o'zimizni Adinesimiz bormi? Qanaqalari bor? Hammasini qidirish kerak, to'g'ri. Undan keyin bu javoblar chiqaradi. O'zimiz qilamizmi yoki yo'qmi? Mana javobi. Kim taniydi Alphabet kompaniyasini? Google. Nima ishlatadi aka Yerpi? Google da nechta programmist bor? Nima ko'zlar yozmayapti? Kim taniydi Apple'ni? Kim programmasini ishlatadi aka? Amazon bitta o'zi yozgan. Ko'rasizlar, mana Amerikani katta bozordagi kompaniyalar Ford qaysi programmani ERP'da Human Resource Capital'da talent servis deyiladi, bu anaqa o'qib chiqasizlar ATS. Qanaqa programmani ishlatyapti? Ya'ni mana aytganimdek, sizlar boshqa tarafdan IT biznesiga qarashingizlarga bugun qisman harakat qildim. Bu yerda mana doktorni oladigan bo'lsak, doktorlarni pediatr yosh bolalar davolaydigan doktor hech qachon ko'rganmisizlar? Tishini o'zini tishini o'zi davolagan. Yo'q, stomatologga boradi. Xuddi shunday.
Apple özünü telefonda zorman dedi. Google şu servis boyunca zorman dedi. O özünü ERP boyunca zorman demeydi. Yani bu yerde çotki bozar bölüngen. Oyun yazadığın kampanyalar var. Korxonalarni raqamlashtiradigan kompaniyalar bor. Bizga o'xshagan odamlarga poyskovi sistema Google, shunga o'xshagan kompaniyalar bor. Alibaba, anaqa AliExpress va hokazolar bor. Bozor bo'lingan, cho'tki bo'lingan sababli ular biladi, kim zo'r, kimdan olish kerak. Xuddi shuni doktorlar ham, masalan, avtomobil tuzatadigan ustalar ham bo'lingan, motorist, xodavik, elektrik, to'g'rimi? Cho'tki panimaniyasi bor. Universal kam. Universal bo'lmoqchi bo'lganlar bitta turibdi, xolos. Qolgan hammasi o'zi biladi kimdan olishdi. Yoki Oracle'dan oladı. Mana Oracle, e-business site. Qarab o'qib chiqasizlar. Men keyingi prezentatsiyalarda top ERP tizimlar haqida gapirib beraman. Bitta SAP emas. Ya'ni hozir получается hammaning fikri to'g'ri qismi. Amazon, misol uchun, akamizda qodonlar Amazon ishlayapti-ku. Kimlardir boshqa kompaniya ishlayapti. O'zimiz qilmoqchi bo'lganimizni mana o'zlari qilganlar. In-house degani o'zlari qildi ERP degan. Tushundingiz bu yerda ingliz tilida hammada tushunarli. EPAM'ni kim taniydi? EPAM'da EPAM nimaga o'ziga o'zi yozmagan ERP sistema SAP ishlatadi. Mana bizda naqa bor? SAP customer success stories deyiladi, uspeshni proyekt. Nechta proyekt qilingan bo'lsa, shuni PDF fayli bor, ruxsat berishgan bo'lsa. Buni biz joylab klientlarga beramiz. Mana IT kompaniya PDP ERP qilmoqchimi? Mana bizda tayyor reshenye bor. IT kompaniya uchun deb. Nimaga desa, mana EPAM kompaniyasi hozir 21 000 tadan oshib ketgan, 40 000 ga yaqinlashib qolgan. Endi bu proyekt bo'lgan paytda 21 000 kishi edi EPAM'da. EPAM o'zi programmist kompaniya. Nimaga shu 500 ta programmistni olib, 21 000 kishining ichidan programma qilmayapti? Bu yana xuddi shu chotki bilim bor. Endi ERP'ni nimaga qilmasligini qisman tushuntirib beraman. ERP faqat programma emas, ya'ni programmistlarning biznesi emas. Bu yerda moliyachi kerak, komandada o'yinchi, moliyachi biznes tahlilchi, biznes prosesi tushunadigan odam, shu sohani tushunadigan odam kerak. Misol uchun, ko'pincha bo'ladigan xato IT direktor oladida men programmistman, chizib ber, shuni programma tuzib beraman. Yo'q. Bular buni aytayaptida, biz programmistmiz. Biz biznes jarayonini tushunmaymiz. EPAM'da 10 tadan oshiq davlatda korxonada joylashgan. Har birda 1000 kishi ishlaydi. Nima uchun ERP kerak? 1000 kishi bir o'tirganda bir ovqatlansa, 3 mahal ovqatlansa, 3 mahal to'y bo'lyapti-da endi, tasavvur qilinglar. Nechta rasot ketyapti? Ovqat, ular servis, arendalar, oyliqlar, finans, hamma narsani kontrol qilish kerak. Kiyim tarqatadi, to'g'rimi? Hamma narsani kontrol qilish uchun ERP tizimi kerak. Moliyani oqimini yu, vaqtida dastavka qilishlar bo'lishi mumkin, o'rta texnikani remonti, kompyuter buzilib qoldi, va hokazo, lampochka yonmay qoldi. Umuman hamma narsa, akustika, mana qa xonalar bo'ladigan bo'lsa, hammasini remonti yu, servisi, hammasini kontrol qilish uchun nima kerak? ERP kerak. Yuqorida aytib o'tgan narsamiz. Uni qilib o'tirguncha, rutsha bular bu yerdan pul topgan yaxshi. Outsourcega bitta kompaniyani masalan, saytini qilib berib, Google'ga qanaqadir 500 kishi yordam bergani yaxshi, u yerdan ko'proq pul topishadi. Bunga vaqt sarflagan uchun. Chunki SAP umuman uni shug'ullanyapti, SAP bunda nomer 1. Oracle bunda nomer 1. Sage bunda nomer 1. Microsoft Dynamics bunda nomer 1. Tan olishadi buni. Chotki tan olish bor, i bu narsani hali vaqt ketkizishmaydi. Akamiz aytgandek, birinchi o'zlari qilib ko'rib, o'zini qiynamaydi. Qisman mana informatsiya. Endi bitta savol auditoriyaga. Men formatni ko'proq shunaqa o'tkazaman, aktivroq bo'lishimiz uchun. Savol. Yaponiyani hamma biladi. Germaniya, Yaponiya ekonomika juda rivojlangan. Toyota kompaniyasidan keyin kapitalizatsiya, ya'ni qimmatligi jihatidan ikkinchi o'rinda turadigan kompaniya. Brendlar bilasiz. Yo'q. Umuman eng boy kompaniya Toyota'da Yaponiyada, eng qimmati. Eng boy kompaniya, bunday qilib aytganingiz, narxi bo'yicha. Ikkinchi o'rinda kim turadi? Brendlar. Yo'q, SAP Germaniyada-yu. Lexus Toyota bitta korporatsiya. Yana. Yaxshi yo'q, emas. Yaxshi 3-chi o'rinda turadi. Yana. Zo'r, yaqinlashsiz. Qanaqa brendlar bilasiz? Yaponskiy brendlar. Panasonic yaxshi yo'q, emas. Zo'r, Panasonic rosa katta kompaniya, lekin 2-da emas. Yana. Suzuki yo'q, Mitsubishi yo'q. Yaxshi yaqinlashyapsizlar. Yana qanaqa variantlar bor? Kia. Yo'q, Korea yo'q. KNC kompaniyasi. Qidirib ko'ringlar. KNC kompaniyasi mana anaqa bor. Capitalization Map degan sayt bor. Kirsanglar, bugungi kunda kapitalizatsiyasi 154 milliard dollar turadi KNC'niki, Toyota'niki 253 milliard dollar turadi taxminan. Endi oldin nuqtadan keyingisini aytmayapman. KNC avtomatizatsiya uchun datchiklar qiladigan kompaniya. Men sizlarga prosta avtomatizatsiya bozorini qanchalik boyligini,
qanchalik bunga bo'lgan talabni raqamda tushuntirib bermoqchiman xolos. O'zingizlar xulosani o'zingizlar chiqarasizlar. Endi xuddi shunday savol Germaniya bo'yicha. Germaniyada birinchi o'rinda qaysi kompaniya turadi? Qayerdan bilasizlar? SAP, Volkswagen, Siemens, Volkswagenlar bilasizlar, BMW, MV kompaniyalari ham mana Mercedes deymiz-ku, hammasi mana Mercedes. Nechinchi o'rinda turibdi? Avtomatsiya qilingan kompaniyaning boyligi 153 milliard dollar Germaniyada. O'zingizlar uchun bir xulosa. Endi keyingi savol. Kanadadachi? Shopify. Shopping uchun avtomatsiya qiladigan kompaniya Kanadadagi eng boy kompaniya. Shoppinglarda avtomatsiya qiladigan kompaniya qidirib chiqinglar, bu interesting informatsiyalar o'zingizlar uchun. Qolgan banklar ham unchalik boy emas. Bu qisman bular nima nima avtomatsiya ham qilishadi qisman. Hindistonda Tata Consulting. Eshitgan bo'lsangizlar kerak, bu ikkinchi o'rinda turadi shu consulting uslugalar. Ya'ni biz faqat SAP tushunmaylar, faqat avtomatizatsiya qilamiz, optimizatsiya ham qilamiz, bu consulting uslugalarni ko'rsatamiz. Ya'ni avtomatizatsiyadan oldin bo'ladigan jarayonlar bor. O'sha jarayonni o'tgandan keyin avtomatizatsiyalashtirish kerak. Buni alohida yana bir tushuntirishga harakat qilaman, qaranglar. Ya'ni keldinglar, skladda kim boshladi desa, kim bo'sh bo'lsa boshladi, xolisa Muzaffar, xolisa Eshmat, xolisa Toshmat. Kalit kimda turadi desa, bo'sh bo'lgan chiqaradi. Jarayon yo'q. Xo'p, ishlab chiqarishga stanokka kim qarayapti? Alijon. Alijon yo'q bo'lsa-chi, Alijon ham qaraveradi. U anaqa nima deyiladi buni? Ответственный, ya'ni mas'uliyatlar yuklatilmagan jarayonda avtomatizatsiya qilish o'zi xato. Hech kim ichilarda aytmadi-da, IT direktor bo'lsa, birinchi optimizatsiya bo'yicha kompaniyani chaqiradi, optimizatorni sotib olardi demadingiz-da, keyin avtomatizatsiya qilish kerak. Mana qonuni bor. Qaranglar, bardakda avtomatizatsiya qilsanglar nima bo'ladi? Bardak sistemada bo'ladi. Tushundinglar-a? Sistema ichida bardak paydo bo'ladi. Bardakda avval to'g'ri qilib olgandan keyin keyin raqamlashtirish kerak. Ko'pincha xato O'zbekistonda mana boramiz 100 million so'mga avtomatizatsiya qildim deydi, 200 millionga qildim ishlamayapti. Jarayonda borsangiz yozadigan odam yo'q. Aytganimizda skladga xohlagan odam qaroradi, 2-3 kishimi, 3 kishimi, 1 kishimi xohlasa yozadi, uydan chiqib ketgan tovar xolos yozmaydi, skladdagi ostatka o'ynab ketadi. Misol 100 millionlik tovar keldi, oy davomida chiqdi, ostatkani olsang misol 30 million chiqish kerak, chiqmayapti 30 million. Excel hisoblasa 30 million chiqadi sotilganda, lekin sistema olib chiqmayapti. Ichiga kiradigan bo'lsak, mas'uliyat yuklatilgan odam vaqtida yozmagan, to'y chiqib qolgan, choyxonasi chiqib qolgan, shunaqa bizda prioritetlar katta-yu. Tata Consulting Hindistonda ikkinchi o'rinda. Endi eng katta ekonomika. Ikkinchi o'rinda qaysi turibdi? Microsoft kompaniyasi. Microsoft Dynamic degan anaqa bor. Software bor. 360 Microsoft 360 deydi. Korxonani raqamlashtirish bo'yicha. Adobe CRM eshitganmisizlar? Adobe faqat biz boshqacha Adobe PDF bu narsalar eshitganmiz. Adobe CRM ham bor. Customer Relationship Management, ya'ni ERP emas. Salesforce. Salesforce e'tibor beringlar, 255 milliard dollar turibdi. Bahos kompaniyaning aksiyasi bozorda anaqa kapitalizatsiyasi. SAP 153 edi. SAPdan ham qimmat. Salesforce CRM bo'yicha nomer 1 deyman, men qo'rqmay ayta olaman. SAP ERP bo'yicha nomer 1 bo'lsa, Oracle bilan mana turadi. Lekin Salesforce oldiga hech kim yeta olmaydi. Faqat sizga CRM kerak bo'lsa, klient bilan ishlash kerak, korxona emas. Klientlar bilan ishlashni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, SAP olmaydi, Salesforce olaydi, qo'rqmay ayta olaman. Bu kuchli. Men o'zim IT direktor bo'lsam, Salesforce olgan bo'lardim. ERP bo'lsa, SAP olaman. Hali bo'lib oldiga CRM bilan ERP, chunki boshda nima qilganimizni. Oracle 26-chi o'rinda turadi. Amerika bozorida eng qimmatli kompaniyalar bo'yicha. Birinchi o'rinda Apple 2 trillion olib ketgan, uni ular endi nima qilishyapti bilmaymiz. Balkim kosmosdan kimdir sotib olgan bular. Hozir Microsoft SAP shedar dedingizmi? Microsoft ERP kibera, kim savol beryapti? Siz Microsoft yo'q. Nimada jadvalda SAP shedar deb ko'rdim-da. Apple da, Google da. Microsoftdan bormi deb bilmadim. Bo'lishi mumkin. Microsoftni o'zini emas bo'lsa, nimaga o'zi? Ha, yaxshi savol. Men shu savolni kutgandim. Microsoftdan katta korxonalarga emas, o'rta korxonalarga bo'lingan. Small, medium, katta, big businesslarga bo'lingan. Keyin mana korxonalar bor, holdinglar bor, korporatsiyalar bor, konglomeratlar bor. Eshitgansizlar, juda katta transnatsional kompaniyalar. Katta-katta korxonalarga alohida ERP'lar bor. Bo'lingan. ERP'da ham ERP'si bor-da, bunday qilib aytganda. Menimcha bular o'zini ERP'si, o'zini qilgan ERP'si o'zini obyomni torta olmaydi. Shuncha katta SAP, S4HANA'ni qo'ygan. S4HANA bu katta SAP deymiz biz. Уже
Mesela Walmart'ta direktörü bir çıkıp şunu sebepini çöntürüp yoruldu da ben katta sap olgan. Bir ayol kişiyken 2015 yılı kakra sapı kirgen de ben kızıkkanım. Hemen kursdaşlarım Android götüp git. iOS kıl. Ne bakılırsan saptı indi açıldı. Hala buladım bu muydun? Vaktini tiki yapsan. Çünkü birinci kemandaydı Özbekistan. Birinci sap koyuyan keman Özbeyler için. Hemen şu bu yakıt ortaya. İngilizliğinin zoru Amerika'ya git. Bu hakeza. Kirdim de şu bitti video. Yani 3-4 de videoda içinde bir tane video gördüm. Walmart bilasılar. O şüphayette 18 minte dükkanı vardı. Tasavvukluyla Kerzinke 54'teymiş, o 55'te. 18 minte Kerzinke'nin tasavvukluyla bütün dünya boyunca. 2 milyonga yakın adam var iken. Bir de soru verdim. 2 milyonga yakın adamın aylığını her hıl devletten, 100'ye yakın devletten bitti valutaya yığıp erişti. Kanda ilazısı vardı ya. Kaç kampanya, kaç produkt miyim, ne kısam, kıber adı ya. Fakat khana dedi, sap dedi. Şunu demeyim, ne kısam, hemen malumatı kiladı. 18 minte dükkanındaki astatken körü olayım ben. Yer pila bor, çıkarı beradi bir yarım saatten ki kofi içip gelersiz, malumot çıkan bo'ladi. Yani sebepleri vardı, yani qaranglar. Bu yerde o'zi komentariyalar bo'ldi-yu. Misol uchun, avval jarayonni ko'raman, qidirib ko'raman, yer piydi, keyin olaman. Zo'r komentariy, zo'r anaqa berishyapti, rostdan ham. Yer piydi ham, hozir men yer piy bozorini ko'rsataman qanchalik kattaligini. Tanlagani Zara, Hugo Boss, kiyimga o'xshab juda ham ko'p. Kampaniyalar boshlanib qoladi qaysi ERP'da olayotganini. Endi shu joyda zo'r mutaxassislar kerak, finansist, ERP'ni biladigan odamlar. Savolga javob bera oldimmi? Ya'ni qiladigan ERP'larda ham mushni emas desak ham bo'ladi, bunday qilib aytgan. Sal qo'poroq qilib aytsak. Endi ERP va CRM'ni sistemalar xalqaro bozor haqida gapirib beraman. Xalqaro bozorda mana kakras nima uchun degan savollar, nima uchun uni olishyapti, nima uchun buni olishyapti, nima uchun O'zbekistonda bu kam, shu savollarga javob. Savollar bormi shu joyiga do? Bemalol. Qachon sotuvchi kerak biznes? Masalan, bizga shu narsa avtomatizatsiya kerak deb, lekin biznes qachon sotiladi? Bugun biznes sotuvchi yetmaydi. Ha, zo'r savol. Ittiga sotib olishim mumkin? Ha, qachon sotib olish kerak? Hozir ochildi, hozir sotib olish kerakmi yoki o'sha rivojlangandan keyin demoqchisiz? Zo'r. Qarang, bizda aksariyat bizneslar bizni muammoga kirib bo'lgandan keyin chaqiradi. Bir tekstil proyektimiz bo'lgan, qaysidir muammo paydo bo'lgan, shu teshik, teshikni ham shu chaqiryapti. Endi bir Ohangaronda proyektimiz bor. U yerdagi bir akalarimiz sal boshqacha mavzuda chaqirdi. Hali o'zi ishlab chiqarish tuzuk quruq yo'lga tushmagan. Fikrlar sal boshqacharoq ekan. Muammo, o'g'rilik, brak, shunga o'xshagan narsalar bo'lishdan oldin qo'yyapti. Ya'ni siz o'zingizni qanday qilib bilasiz, tajribangizdan kelib chiqadi. Endi keyin ichiga kirsam, u deylik ikkinchi chaqirgan akamizni birinchi biznesi emas. U bir necha marta xato qilib bo'lgan. Shuning uchun boshidan uje daftaruchi qiladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni sistema qo'yyapti. Bunday qilib aytganda-da, anarga akamiz boshqa alternativ variantlar. Akamiz aytgan birinchisini ko'rib ko'rgan, uni qilib ko'rgan, faqat muammo uncha ishlamaguncha, katta bo'lmaguncha. Endi qarang, shu tekstilchi akamizda qanaqa muammo bo'lgan. Adnes ishlatgan Excel bor, savdo bo'limi, sklad Excelda. Egemen degan programma bor, Turetski. Faqat tekstil uchun. Unaqa ham qo'ygan, bir 30 mingga qo'ygan. Muammo yechilmaganda, muammo oshib boryapti. U dorini, bu dorini oxir Germaniyadan dorini olib kelganda sotdi, keyin qo'ygan. Ya'ni bu yerda bu vaqtda deb maslahat bera olaman. Endi men o'zim IT direktor bo'lsam yoki korxona ochsam, boshdan raqamlashtirib qo'ygan bo'lardim. Hisob-kitob, hisobli do'st ayrilmas. Boshdan qo'yib qo'yardim. Ayo, SAP, hozir qaranglar. SAP bilan ERP nima qilib tashlaysizlar? SAP bu brend. Mana ERPchilar. SAP hammasi ERP sotadi. SAP ichidan bittasi. Xohlasangiz Sage olasiz. Xohlasangiz QuickBooks olasiz. Kichkina mana QuickBooks tavsiya qilishim mumkin. 10 kishilik kompaniyaga QuickBooks kichkina anaqa programma. Buxgalter accounting uchun. Ya'ni Adnes, yoki Adnes oling. 10 kishilik korxona. Endi 10 kishilik korxona bo'lib katta obrot qilyapsiz. To'rtta do'konni boshqaryapsiz. Nima o'zgartirib bera olasiz? Hayotda qancha o'zgartirib bera olasiz? Misol, buncha narsani ketishini oldini olaman yoki buncha narsani o'stirmayman. Har doim o'sish shart emas. Hozir ko'pchilik ketayotgan narsa to'sish bilan ovora. Teshiklar yopishib, biznesda teshiklar. Tushunyapsizlar? Ya'ni savdo bo'limida ham ishlashlar mumkin. Uning uchun masalan men qisman maslahat berish mumkin. Chempioni prodaj degan kitob bor. Zolotiy pravila prodaj Dmitriy Norkaning kitobi bor. Keyin Radmila Lukich bu inson o'tib ketdi. YouTube'da nimalari bor? Yaxshi, mana B2B bo'yicha именно IT sotish bu boshqa narsada, buni sotish oson.
ushlab ko'rsangiz bo'ladi. Endi tasavvur qiling, 30 millik IT produkt sotyapsiz. Qiyin-da, miya bilan ishlashingiz kerak, miya bilan ishlaydi. Shu kitoblarni o'qib ko'rishingiz kerak. Kommunikatsiya bo'yicha kitoblar o'qisangiz, o'zi siz bu yerda ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni 3 ta front paydo bo'lyapti. Savdo bo'limi olib keldi, proyekt menejer bor, proyekt menejer komandasi bor. Konsultantlar va IT konsultantlar va biznes konsultantlar. Xohlasangiz PM bo'lishingiz mumkin. Siz ko'pchilikda tilini topishni bilsangiz, PM bo'lib, sizga shu deadline'lar yo'qsa, 3 oy, 4 oy, 5 oyda proyekt qilish PM bo'lishingiz ham mumkin, project manager. Men bunga esimdan chiqib qoldi, supplant.ru da, supplant degan, ya'ni buni o'zicha supplant.ru. Shu joyga kirsanglar, imini qanaqa professiyalar bor, buni bir ilo imkon bo'lsa, administratorlarga jo'natib yuboraman, jo'nat nima qilsa. Savollar? Aha. Bu mikrofon berib yuboringlar, iltimos. Keyin bundan keyin tugatamiz. Yana bormi savol? Marhamat. O'zbekistonda jahon bozoriga chiqqan IT loyihalar bormi? Bor. IT loyiha deyapsiz, to'g'rimi? Yoki ERP'mi? Umuman IT-lar, menimcha, bo'l, umuman IT bo'luvchi bo'ladigan bo'lsa, men eshitganim, endi buni Dubayda qilishgan bo'lsa kerak, kpi.com. Mana u ham avtomatizatsiya bo'yicha biz O'zbekistondan tashqarida ham ishlaydi deb eshitganman. Shu kompaniyani qilgan akani boshqa proyektlar ham bor, startaplar, Amazonga startap sotgan. Muzaffar aka Karabayev, adashmasam, qidirib ko'ringlar. Unicorn'da a'zo bo'lsa kerak balkim, shu men eshitganim shular, ya'ni tayyor softni olib chiqishgan. Shunaqa, ya'ni u yerda borib qilishmagan, shunaqa menimcha. Labbay. O'z biznesi zo'r tushunmayman. O'n ikkita savolim tug'ildi. Yaxshi, savol. Aytasiz, Airbnb's zo'ri SAP'ingiz bir amalasiga. SAP Oracle. Sizning bo'yicha Salesforce bor. Nimadasiz? Da. Misol uchun endi bar biznes podlar qancha yaxshi bo'lishini xohlaydingiz? Da. Shunga kelovini integratsiya CRM'ga Salesforce, SAP'ga Airbnb'sa qancha integratsiya to'g'ri bo'ladi? Zo'r. Zo'r, zo'r. Mana javobi bilan bu narsani men chuqurlashtirmadim. Qaranglar, yaxshi savol berdingiz. Ismingiz nima? Jahongir. Jahongir yaxshi savol berdi. 3 ta tizim ishlatyapti, bitta har bitta korxona. Bular nima bo'lgan? Integratsiya bo'lgan. Men faqat chuqurlashib informatsiya ko'paymasin deb aytmadim. Buning ichida CRM, VMS, boshqalar ishlatayotgan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Mana bu yerda hozir 3 ta tizim bo'ladi. Deylik, Ford, ERP da SAP, Human Capital nimada? Human Capital Management bo'lib qoluvchisi Oracle, IBM Kinexa deganini talent management uchun ishlatyapti. Integratsiya qilib, yoki integratsiya qilmasdan. Qisqa bo'ladi. Agar API'lar ochiq bo'lsa yoki shuni ulashish ilojisi bo'ladigan bo'lsa, ruxsat bersa, qisqa bo'ladi. SAP'da hattoki mana qanaqa narsa bor, qiziqinglar. Endi bunaqa qiziq bo'ladi deb o'ylamadim, xursandman. Ariba degan plashatkasi bor. Ariba, SAP Ariba. Bu bozor. Hatto bir deylik, Amazon deymizmi, marketplace. Bu yerda faqat SAP bolalar ulanadi, misol uchun Coca-Cola kompaniyasiga 4 ta samolyot kerak. U Boeing kompaniyasi telefon qilib yurmaydi, yozmaydi, kiradi. Boeing ham SAP bor-ku. Qancha samolyoti, qachon yuk tashigan samolyot qachon tayyor bo'ladi? SAP turi ko'rinib turadi Aribada. I bu yerdan zakaz qilish mumkin. Boeingda yo'qmi? Airbus ko'tadi. Airbus zakaz qiladi, SAP'da tranzaksiya o'tadi, u ta payment klikda o'zi ketdi. SAP u yerda manfaatdor, 1-2% dan Ariba plashatka. Coca-Cola 2 ta samolyot kerak, ketdi. Xuddi shunaqa. Katta-katta uje B2B sotuvlar Aribada bo'ladi. Faqat u yerga kirish uchun SAP'ingiz bo'lish kerak. SAP'ingiz bo'lsa, SAP'da ulanasiz. Siz katta bozorga ega bo'ldingiz, klient turadi. Integratsiya qilsa bo'ladi. Ikkinchi savolingiz bor? Menda tekstilda, aynan tekstil oladigan bo'lsak, har bitta sohada o'zini zo'rlari bor. Mana egemen faqat tekstil yig'iladi, adashmasam. U bo'yicha mutaxassislashgan. Misollarga tikadi-yu. Insonlar tiksa, men hattoki tepada datchiklar ayolchi sanab o'tirish kerak emas, futbolkani ham sanab beradi. Shunaqa darajada qilib tashlagan egemen platformani. SAP'da unaqa narsa yo'q, chunki SAP bu sohaga chuqur kirmagan. Temirda, neft gazda, roznitsa, retaillarda, mashina ishlab chiqarishda, heavy industry deymiz-ku, o'zi sap.com kirsanglar o'zi asosiy topini yozib qo'ygan. Shu sohalarda kuchliroq, katta-kattaga. Tekstilda bor proyekt yo'q emas, lekin egemenga nisbatan kam. Ya'ni savolingizga javob chiqyapti.
Olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Endi men hozir chunki bu YouTube ga qo'yilishi mumkin. Bu program yomon deyman, lekin bitta joyi bor. Hammasini o'rganganingizda bu polni yerpimi bilib olishingiz kerak. Mana bir joyda meni chaqirishgan shu tekstilga programma qo'yishmoqchi bo'lishgan. Lekin ular tushunib turibdi. Narxi bir 100 ming dollar atrofida ekan. Lekin ular tushunib turishibdi, u yerda moliya bo'limi yo'q. Sklad bor, ta'minot bor. Prijaj keladi, tugma keladi, ishlab chiqarish bor, sotuv bor. Moliya pashti yo'q-da, yo'q degani. Nima degani? Misol, ular xohlagan darajada shaffof emas, ular xohlagan darajada tez emas, ular xohlagan darajada udobniy emas. Bir Jaydar stil, bir Excel, u yer emas, Excelga o'xshaydi. Yerga polni moliya emas. Misol uchun, uni Adinest moliyasi ham kuchli, misol uchun. Shu joy bo'lgani uchun ular polni yerimpi olmoqchi edi. Mana aytdim bizga, mana polni yerpi yo'q deb, kam. Shu muammo. Ya'ni vaqtinchalik yechib turish uchun muammoni, ya'ni bunday qilsak bo'ladi. Siz o'shali IT direktorsiz dedimi boshda savolga? Muammo o'rganib chiqib, men puli kam bo'lsa, birinchi pulga so'rardim, nech pul? Ya 1 yil javob pulga deyapti, uchritib. Gap yo'q. Eng qimmatini olaman. Yo'q. Moncha pul bor, shunga ulajis, shuni pulni ishlatib, muammoni yech desa, men chiqayotgan muammoga qarab yoki bo'lishi mumkin bo'lgan muammoga qarab tur, birinchi postlarni yechardimni, uchritib ko'rsatardim. Qara, ERP, masalan, ERPni bir bo'lagini qildim, zo'r ekanmi? Ha, zo'r ekan. Endi polnisini qilish uchun shuncha investitsiya kerak. Ozgina ko'rsatsangiz tushunadi-da. Har birta biznesmen ham tushunmaydi. Aytyapsizmi, tushunmayman deyapsiz. Kichkina qilib ko'rib turib, keyin qilgan ham yaxshi. Eng zo'ri bu maslahatlashib, biznes jarayonini o'rganib chiqib, analiz qilib, keyin unga qarab tanlagan yaxshi. Endi to'g'ri kelmasa o'zingiz yozasiz. To'g'ri kelmasa o'zingiz yozishingiz kerak. Bu arzimaydi, Jongir. Labbi. Va alaykum assalom. Yo'q, men bola. Yaqinroq mikrofon. Sap programmasi dunyo bozorida, O'zbekiston bozorida, siz savdo narsasini kasiz, mavzu tadbirkorman. Arqiroq arqiroq. Bo'ldi, deymoq. Qancha protsent O'zbekistonga kirib kelgan sap, ya'ni ustunib kirgan ishlab hozir. Aha. Keyingisi siz qanchalik o'zingiz predikt qilasiz? Tadbirkorga necha foizi kerak shu sap i ulagandan keyin necha foiz ko'tariladi? Masalan, mavzudan 20 foiz bu yerdagi sap bo'layotgandan keyin necha foiz? 80 foiz ko'tariladi, 90 foiz ko'tariladi. Zo'r. Zo'r. Birinchisi informatsiya bo'yicha alohida o'zim ham informatsiya aytaman, ochiq aniq qilinmaydigan narsa, qancha foiz kirib kelganini, lekin ko'payayotganini aytish mumkin. Pandemiyadan keyin nisbatan. Ha, masalan 2015-2016larda proyekt boshlaganimizda yiliga 3-4 ta qilayotgan bo'lsak proyekt, 2019-20 dan keyin pandemiyadagi hamma raqamni hisoblashni boshladi uzi. Foyda zararni melochkada. Uzi biz talab oshib ketdi. Faqat bizda emas. Mana misol uchun hali ko'rsatdimmi boshqa produktlar O'zbekiston chiqay, Basco, Appoint yaqinda chiqishdi. Bozorda talab kuchayib ketdi avtomobillarga. Ya'ni o'sib ketyapti. Bu hali balkim arifmetik, balkim geometrik progressiyada o'syapti. Hozir bu birinchi savolga, ikkinchi savol. Labi. Ya mana o'shanga nisbatan olib aytinglar. Xo'p, endi baribir sizga ma'lumot. Yo, bizda misol, mana biznesingizda men bir o'zingizga ma'lumot beraman yoki bir kameradan tashqari ma'lumot beraman. Konfidensial, lekin konfidensial informatsiyalar bor-da. Shuning uchun bu narsani hozir ayta olmayman. Obshiy nimada auditoriyada, lekin o'z ishini aytayotgan bo'lsam, aytayotgan bo'lsa bir 2019 dan 2020 o'tganda 2 barobar oshib ketdi, misol uchun savdo oladigan bo'lsak, talab 200% olam. Oldin 4 ta 5 ta kompaniya yiliga so'rayotgan bo'lsa 10 talab kompaniya kelyapti. Raqamlashtirib ber. Senga o'taman, zerikdim boshqasidan yoki umuman raqamlash kerak deb. Endi savdo bo'yicha. Bunday qilaydi. Biz kirgan paytda ERP qo'yayotgan bo'lsak, adres bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, Excel bo'ladimi? Chotki raqam yo'q. Mana hozir siz aytayapsiz, necha foiz o'sdi deb. O'zi necha foizda turganini bilmaydi ko'pchilik. Bizi ko'pincha hozir o'zi qayerda turibman, necha pul biznesim degan savolga chaqirishyapti-da aka. Endi masalan, men qutqarib qolgan joylarimizni aytib beraman. Bu yil bir joyda proyekt qildik. Duxovka chiqarishadi, temirdan bo'ladi duxovka, eksport qilishadi. Severstal narxlari oshirvardi. 2-3 barobar oshirvardi. Sekin-sekin narx oshyapti. Ular sistemasi oyda boshda, oyda oxirida yopiladi. 10-kuni, 15-20 kuni xomashyo kelsa u onlayn tushmaydi. U eksport olib, 10-chi kunga narsa kesilib, duxovka bo'lib, 25-chi kun chiqib ketishi mumkin, 30-chi kun hisobot paydo bo'lishi mumkin. Biz sistemani qo'ygandan keyin onlayn tortildi informatsiya, onlayn uje skladdan omborlarda ma'lumot kelyapti. Shunday bo'ldiki, tannarx xullas sotuv narxiga yaqinlashib qolgan.
bir necha furalar, endi bu yerda katta pullar haqida gap ketyapti, bir necha furalar atmen bo'ldi. Uchitel buni ko'ryapti-da, сразу eksportni договор менять qilyapti. Bu yerda qutqarib qolgan narsa haqimizda gapirsak bo'ladi. Tekstilda bitta muammo bor edi. Tekstilda bilsanglar, mana qanaqa narsa bor. Inspector date degan narsa bor. Misol bir narsani tikmoqchi bo'lsa, shuni bir 3000 ta, kam 6000 ta zakaz berishardi, 12 ming 20 ming tagacha model. Ularda qanaqa muammo bo'lgan? Shu bitta sales manager 10 tacha modelni olib 2-3 oy davomida tikib berish kerak. Italiyadan mutaxassis keladi, tekshirib olish kerak. Inspektor deydi keladigan kun. Yo Ukrainadan keladi misol uchun. O'sha kunga da tayyorlash kerak. U kunga fura ham yetib keladi inspektor bilan birga. O'sha kunda fura yetib kelganda, inspektor yetib kelganda tayyor mahsulot bo'lmasa, inspektor nima qiladi? Bizlar aka kutib turinglar, 2 kun mehmon qilamiz, unaqa narsa yo'q. Shtrafning sanksiya deyiladi, shtraf yozishadi eksportda. Shu eksportda muammosi bir necha katta summalarga aylangan. Biz bir 30 ming tepasiga sap qo'yib berdik. Shu muammoni yechish uchun. Muammoni o'rgandik. Akamiz aytgani, nimaga ishlamayapti? Egemen qo'yilgan u yerga. Adres qo'yilgan. Excel ishlayapti. Lekin muammo davom etyapti, ulgurishmayapti. Keyin qarasak, savdo bo'limi Excelda, ta'minot bo'lishi boshqa Excelda birlashtirish kerak. Ishlab chiqarish egemen, qashtir qismi Excel, qashtir qismi yana Excel. Moli Adresda. Hamma bir-biri bilan chambarchas bog'liq emas, muammo chiqadi. Misol uchun zakaz berdi. Zakazga bergandan keyin ta'minot bilish kerak, qancha tugma olib kelish kerak. Misol uchun 10 ming dona ko'ynak tikish kerak. 5 ta tugmasi bo'lsa 50 ming ta tugma olib kelish kerak. Endi savol, qanaqa tugma? To'rburchakmi, dumaloqmi? Qorami o'rtasi yoki oqmi? Tashqarisi qanaqa? Firchasi bor, emblemasi bor. Aksessuarlar ko'pdi, kiyimda ham e'tibor bersanglar, bir rangi bor, hamma narsasiga konkretni olib kelmasa bo'ldi, kech qoladi. 2 kundan keyin uje kech qoladi, shtraf yozilar. Bu narsa networking bo'lmagani uchun, birlashmagani uchun xatolar kelib chiqqan. Biz qilgan narsamiz ko'p bo'lmadi, ko'p narsa qilmadi. Birozda bog'lab qo'ydi hamman. Bir ha narsa bo'lmadi, lekin shu muammo qaysidir foizlarga uje kamaydi, ancha kamaydi. Ya'ni sales manager 10 mingtaga zakaz bersa, bats u ta'minot bo'limiga ta'minot olib kelaman desa, moliyaga chiqadi, moliya uje aytadi, pulim bor yo yo'q deydi. Shunga qarab turib, savdo bo'limiga chiqadi. Pul yo'q. Sur vaqtini, va'dani sur deydi. Bu va'dani berib qo'yib, esdan chiqib yura olmaydi, ya'ni bir-biriga networking bor. Vaqti to'g'ri kelsa, moliya uje berib yubordi. Keyin moliya pulni berib yubordi, ta'minotchi esdan chiqib qoldi, olib kelmasin. Bo'ldi. Kalta kim boshlasin? Kim oyligidan kamaytirish kerak? Ta'minotchini. U vaqtlab kelmadi, pul joyida bo'ldi, bu zakaz. Inspektor kelyapti, ma'lum qani, ya'ni ular tarafdan, klient tarafdan, ma'lum qani deyapti. Mol tayyor emas, nimaga? Tugma kelmagan, tugmani kim olib kelmagan? Bu, anaqa yo'q bu yerda, zavod qilib bermadi-da, ular ishlamadi-da, yo'q, unaqa panatelo, bu vaqti bilan, misol, vaqti bo'ladi tekstillar, mana tekstillar bilsanglar, hozir bahorga narsa tikilyapti, bahor yozga tikishni boshlanadi-da hozir, 3 oy, 4 oy oldin. Fashion industry Yevropada shunaqa. Hozir qishga tikishmayapti, qishga tikil bo'lib jo'natilib bo'lingan. Hozir bahorga tikiyapti tovar. Shuning uchun ular oldinda yuradi har doim. Shunda ham kech qolsa, endi bu da. Shunaqa. Ya'ni labi. To'g'ri. Hop, hammasini o'tkiza olmadik, tekshirish uchun vaqt keldi. 6 oycha bo'ldi proyekt, birinchi javob berib ketdi, 6 oycha bo'ldi. Hozir 4 oylarga tushiryapmiz, ishlab chiqarishda proyekt 3 oycha. Hammasini voz kechish qiyin, qaydadir qoladi. Qoladigan joyi bo'ladi. Albatta, tekshiruvchi elementlar bor-da, bir moliyada ham qolishi mumkin, yoki biron bir bo'limda adres qolishi mumkin. Polniy kvarish qiyin, kam, unaqa proyekt kam. Qaysidir проверяющий программа qolishi mumkin. Lekin ko'p o'tib ketgan. Endi qarang, nima uchun 3 oy, nima uchun 1 oyda qo'yib chiqib ketmaydi? Hozir mana ko'p reklama ko'rib, 15 kunda qo'yib chiqib ketaman, 1 oyda qo'yib chiqib ketaman. Avtomatizatsiyani 1 oyda qilsa bo'ladimi? Kim qo'l ko'tara oladi mana? Prosta hozir mana shu mavzuni sal yoritaylik, keyin shu bilan yig'ishtiramiz qani kameralarda ham. Bo'lmaydi 1 oyda qiyin, o'zimiz fikrim. 1 oydan sal oshiqcha vaqt ketadi. Endi meni tushunishimda avtomatizatsiya. Avtomatizatsiya bilan avtomatizatsiyaning farqi bor. Qaranglar. Avtomatizatsiya qilyapsizlar, jarayonni o'rganib chiqishadi. Mana akalarimiz aytdi-ku, jarayonni o'rganib chiqib, optimizatsiya qilib turib, keyin avtomatizatsiyani boshlaysiz-da, shuni qo'yib ketsangiz, bir oyda ulgaysiz. U avtomatizatsiya bo'lmaydi, ishlamaydi, yurmaydi.
Avval jarayonlarni optimizatsiya qilinadi, keyin avtomatizatsiya qilinadi. Ba'zi bir optimizatsiya qilinmagina bir ko'rib qo'yish kerak protseslar. To'g'ri keladimi olinayotgan softga? To'g'ri kelmasa qo'ymaslik kerak-da bu softni. Vendor aytish kerak, bizning protseslar, bizning unaqa datchiklar yo'q, tekstil sanaydigan yo'q bu narsa. Boshda ogohlantirib aytish kerak. Masalan, savdo menejeri vazifasi yo'q narsani yo'q deb aytish kerak. Masalan, bunda men bunday qilsam ham boshqarilmayaptimi? Bu televizor bunday qilsam boshqarilmaydi. Borib turib silashim kerak. Shu narsani aytish kerak. Xuddi shunaqa muammolar ko'proq chiqadi. Endi 5 ta faza bor. AIP metodology deyiladi SAP'da. Birinchi faza Aziz model qanday kompaniya ishlayapti? Buni o'rganib chiqamiz. Albatta, konsultantlar, aytishlar bor. Team boradi, proyekt komanda. Keyin birlashib to be model chizib chiqamiz. Korxona menejerlari bilan albatta proyektda ikkita proyekt javob bo'lish kerak. Biz tarafdan, ular tarafdan. Ular tarafdan proyekt javob bo'lmasa qilmaymiz proyekt. Bo'ldi, boshdan uch bo'lmaydigan proyekt. Successful emas. Proyekt menejer proyekt mana siz biznesmensiz, siz tarafdan siz vaqtingiz bo'lsa bir kishi proyekt menejer bo'lish kerak biz bilan doim ishlaydigan 3 oy davomida. Biznes protseslar bo'yicha savollarimiz bo'ladi. Mana qanaqasi emasda konditsionerni o'rnatib qo'yla men ketdim. Yo'q. Biznes bu avtomatizatsiya biznes jarayonini qilish. Veb-sayt shunaqa. Veb-saytni zadana berasiz, SMM'ni qilib qo'y bo'ldi, qila oladi. U boshqa masala. Siz biznesingizni raqamlashtiryapsiz. U sal jiddiyroq narsa, biznes raqamlashtirib biznes egalari bo'lish kerak, biznes pozitsiyali ishlash kerak. Ya'ni ta'minot bo'limida imin ishlaydigan odamlar biz bilan gaplashish kerak. Qanaqa ish qilyapti ular? Sklad qanaqa? Ombor qanaqa ishlayapti? Ya'ni ishlab chiqarish qanaqa? Hammamiz gaplashib, ular tushunib, Aziz model hozir qanaqa ishlayotganini gaplashib olamiz. Endi keyin savol beramiz. Mana siz kompaniya rahbarisiz. Nechta bo'lmoqchisiz 5 yildan keyin? 4 ta zavod, 5 ta zavod, 10 ta do'kon, 50 ta do'kon. Planlarni gaplashamiz. Chunki biz hozirga qilmayapmiz bu programma, to'g'rimi? Ertaga, indinga 5 yil, 10 yildan keyin ham ishlash kerak. Ha, uning uchun 5 yillik planni gaplashishimiz kerak. 5 yillik planni kim biladi? Faqat uchiritil. 1 yillik planni menejerlar biladi, CEO'lar. Ular 1 yil bilan yashaydi. Oddiy ishchilar 1 oylik bilan yashaydi. Qiziq emas 5 yil. Siz ham 3 yil bilan gaplashib, 5 yillik planni gaplashib olsak, keyin programma qo'ysak, kami 4 yil 5 yil ishlaydi. To'g'ri, o'zgarib ketishi mumkin, jiddiy. Lekin shu yaxshi niyatlarga joy tashlab ketishimiz kerak. Bu ikkinchi etap. Misol uchun, unda xolodilnik apchilarni kimdir deylik, unda faqat xolodilnik distributsiyasi bor. Lekin xolodilnikni qisman ishlab chiqarmoqchi, keyingi yilga bo'ldi, biz ishlab chiqarish modulini ham qo'shib ketamiz. Manufacturing production modul deymiz. Bo'ldi. Bu plan ketyaptimi? Ertaga aytuvdim, aytmoding, o'zingiz aytmagansiz aka, shu muammolar chiqmasligi uchun, flexible bo'lish uchun, qiyin bo'lmasligi uchun. Undan keyin 3-chi etap, ideyalar, ya'ni 1-chi etap Aziz to be model realization. Shuni realizatsiya qilamiz. Moliyachilar, programmistlar, hamma tarafdan Telegram bilan ulash kerak, hammasi qilib. Keyin training. Key user bor, keyin oddiy pozitsiyalar bor. Ключевые и профессиональные позиции. Key user bu adminlar. Adashmasam katta-katta korxonalarda yuzlab odamlar ishlaydi. Mana Hikvision kompaniyasini eshitganman. Hikvision ham SAP'da bunaqa kameralar bo'yicha. Xitoyda yuzlab odamlar faqat SAP'da administration qilib o'tiradi. Training qilinadi key userlar va professional pozitsiyalar. Key userlar bu adminlar. Bitta ikkita katta korxonalarda o'nlab odamlar qarab o'tiradi. Yozish emas, yozadiganlarni qarab o'tiradi. Yozadiganlar ketib qolsa, SAP'ga kirgizadiganlar. Ularni yangi kelganlar o'rgatadiganlar shu key userlar. A pozitsiyalar alohida, skladdagilar, ishlab chiqarish u alohida o'rgatiladi. Education bo'ldimi? 4-chi etap, 5-chi etap eksploatatsiya. Birga ishlatib ko'ramiz. Hali kanser misollar oladigan bo'lsak, kanser qo'y bo'ldik, mana puluti, men ketdim, ishla, bu unaqa emas. Bu ishlatib birga ko'ramiz, bir oylik atchot olamiz. Shuncha bir 3 oy to'ra ketadi. Bir oy atchot to'ri ola olyaptimi klient? To'ri foydalanmayaptimi yo yo'qmi? Misol Mercedes'ni oldingiz, hamma funksiyadan foydalanmayapsiz, faqat to'rimiz gaz, to'rimiz gaz. Hamma xuddi shunaqa bo'lib qolib, undan ko'ra kerak emas. Qiyin ekan. Vakarligi nima oldim? Savollar ko'p chiqib keladi. Qancha foiz o'sdim? Chunki ishlatmagandan keyin qiyin. Endi zo'r nima qilish mumkin? Argument ko'pincha O'zbekistonda bir SAP to'ladigan bo'lsa, olayotgan paytda juda talablar ko'p. Bir 70, 60 shunaqa %, 70% talab bo'ladi. Mana qanaqasini qo'yib bering, buni sana ulab bering, ishlatayotganda bu 30-40 ga tushib ketadi. Realni ishlatadigan. Ya'ni 30-40% ni ishlata olishadi. Mana aytgan narsalarim, o'ho, ko'p narsa gapirdi-ku. Hammasini ishlatmaydi. Masalan, proyekt menejerni olishgan ishlatmaydi. Skladni ishlatishadi, ta'minot ishlatadi, savdo, moliya asosiy narsa. Chunki kadr kam. Mana sizlarga o'xshagan kadrlar hammasi nima qilyapti? Hammasi telefon o'yin yozyapti, veb yozyapti-da. Korxona raqamlashtirgan kadr yo'q, uni boshqaradigan odam yo'q. Hamma resursga bog'langan. Mana bu yil 3 tami, adashmasam 2-3. 3 ga yaqin kompaniya mendan sapomadi. Sababi nasi? Bittasi tekstil,
İki tekstil var Anjomla Farg'onada. Bir tanesi Gilam Zavod Samarkand'da. Yok, sak olgan sap. Qidirsanglar sak olgan, yana bitta zavod, uni aytaman, yana shunga o'xshagan 3-4 ta perekovlar bo'ldi. Asosiy sababi 3-4 dan ko'p ekan. Kadr yo'q, kimga beraman deyapti. Pulim bor, muammoda yetish kerak. Bu kim boshqaradi bu stanokni deyapti, yana bu ham dastgohda ma'lumotni kirgizmasa, u bilmaydi, Word ishlashdi, Ctrl-C, Ctrl-V'di. O'zim o'rgataman desam ham yo'q. Xullas shunga o'xshagan muammolar bor. Bu ikkinchi masalasi bor. Nimaga sapkam O'zbekiston deganda faqat sizlar biz bilmaganimizdan emas. Biznesmen xohlayapti raqamlashtirishni hozir. Unga yo'q, uni boshqarib ketadigan kadr. Shu yog'i ham bor, shu masala. Biroq rad olganinglar, ya'ni kapitalga bog'liqmi yoki rad olasizlarki, muammosiz. O'shanda ko'proq kapitalga bog'liq bo'ldimi yoki joylar yo'ldan aniqroq statistika bo'lsin? Xo'p, aniqlikni xohlashyapti. Kapital kam, kapital 52 yillik. Ko'pincha hozir oldin kapital edi. O'tgan yillar undan oldin. Hozir talab kuchaygan, qo'ymoqchi sapni qanaqa qiyin narsaligini bir tarafdan, qanaqa bir tarafdan osonligini tushuntirganiga, qayda oson, qayda qiyin. Ha, endi Eshmatvoyda skladga qo'yishim kerak ekanda, Toshmatam, Eshmatam ishlaradi. Bir kishini qo'yishim kerakmi? Oldin Toshmatda olardim-da, 2-3 ta ish qilardim, 3 million to'la olardim. Hozir buni faqat shunga oylik beraman. Bo'lmaydi ekan. Yo, shunaqa butun dunyo shunaqa ishlaydi. Skladga bir kishi qaraydi, bir kishi kalit oladi, bir kishi javob beradi. Ishlab chiqarish, bir kishi oladi, seriyada ishlab chiqaradi, bir akiga javob beradi, tayyor mahsulot javob beradi. Xohlagan borib ishlab chiqarish chiqarmaydi. Ya bo'lmaydi ekan. Bu ishlamayman, xullas. Shunaqa nimalarda, tushunyapsizlar, jarayon. Aha. Oxirgi bittasi. Aha. Siz bu sohaga kirish uchun, ya'ni bitta nima aytdingiz, so'rs aytdingiz, undan tashqari, ya'ni noldan boshlab Xo'p, yaxshi. Kitobni birinchi o'qigan kitoblarning bittasi ko'p eshitgan bo'lsangizlar kerak. Eliyah Goldratni Sel degan kitobi maqsad. Bu bir romantika o'xshab yozilgan, bu real konsultant haqida. U yerda avtomatizatsiya emas, imini konsultant kim u? Biznes konsultant degan joyiga bir javob. Shu biznesda bitta prosta biznesga bog'li bo'lmagan odam biznesni qanday o'zgartirib yuborgan haqida prosta maslahatlar beradi, bir do'stiga bankrotga uchratgan do'stiga maslahat beradi, u uni qo'llaydi, qo'llaganidan keyin uni chaqiradi. To'xtagan, sen qayerdan bilasan? Ves shu imini bu yerda bitta terminologiya bor. Bottleneck deyiladi. Shu kitobdan olingan. Bottleneck degani shu uzki zveno, shu kitobdan olingan, bir o'qib chiqinglar. Любой biznes protsessda bottleneck bo'ladi. Misol uchun, PDP da oqim kamayib ketdi. O'quvchilar qirish kerak, qadrash kerak, qayda bottleneck. SMM yaxshi ishlamayapti, kengaytirish kerak next. Yoki misol uchun yaxshi skidka qilinmayapti, pullar qimmat, shuni o'ylash kerak. Hamma joy bir xil bo'lsa, o'sha protsess jarayoni yaxshi ketaveradi. Yoki sifat tushib ketdimi, o'qituvchi sifati ko'tarish kerak. Yoki o'qituvchi sifati zo'ru, viloyatlarga yetib bormayapmiz, yil viloyatdan chaqirishimiz kerak. Bo'ldi, reklama qilish kerak. Shu next qayerda biznesda shuni ko'rish kerak. Uzki zveno. Konsultantlar bizi imini sapti shuni o'rgatadigan narsa, biz sapdan tashqari ham borganimizda, misol uchun hozir ko'p sap haqida gaplashdik. ERP konsultant asosiy vazifasi deylik, biznes jarayonini ko'rish kerak, qayerdan boshlaydi. Biz ko'rib chiqamizda qayerda muammo. Avval aytamiz, hozir hamma muammo yechishimiz mumkin, lekin bu muammoni birinchi yechmasak, effekt protsentlar ko'rinmaydi. Buni yechaylik, hal qilaylik, keyin bir xil ishlashni boshlaylik, keyin o'sish haqida gaplashamiz. Bu muammoni yechaylik deb shunga harakat qilamiz. Sel Goldratni o'qib ko'ringlar. Endi shu konsultant bo'yicha, shu champion prodaж по этом nima bo'yicha, savdo bo'yicha bu yerda ham уже boshqacha fikrlash ko'tasizlar. Endi linklar ko'p, YouTube da ham bir yana qisqacha ma'lumot beraman. Endi hozircha boshlang'ich etapiga shu yetadi. Shu open sapni bir qidirib o'qib ko'rsanglar. Undan tashqari mana bizga kelib stajirovka o'tsanglar ham bo'ladi, bir qiziqqanlar inshaalloh. Xohlasa. Ularni vaqtlar chegaralangan. Yo'q, yo'q. Yo'q, xursandman. Savollarni menga jo'natsanglar, bemalol orqali savollarni bitta qilib beraman. Yo'q, yo'q, men xursandman. Savollar bo'lsa. Va hozir mana tugatganimizdan keyin yana alohida savollar bo'lsa, mana shu yerdaman. Bemalol. Bemalol. Buni biz hali videolar nima qilib olaylik, keyin savollarni nima qila olamiz. Siz xudo xolasa. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi. Avvalambor PDP rahbari Odilbekiga katta rahmat aytaman. Shu networking qilib, talabalar bilan birlashib, akalar bilan birga gaplashib, kommunikatsiya qilganimiz uchun, avtomatizatsiya bo'yicha qisqa bilimimizni shu auditoriyada, mana YouTube da ham ulasha olayotganimiz uchun,
rahmat. Xudo xolasa PDP ishlariga rivoj tilayman. Mana ko'p lektorlar kelyapti. O'ylaymanki, bu ham katta-katta dargohlarga o'xshab, Microsoft kompaniyasi, EPAM kompaniyasiga o'xshagan rivojlangan kompaniya bo'ladi. Shu yerda biz qisqacha o'zimizni hissamiz qo'shgan bo'lsak, xursandman. Hammaga omad tilayman. Doimo o'sishda bo'linglar. Rahmat. Rahmat.